بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حق سبحانه وتعالى ülken merhameti رمضان آية آخرگه مبارك قدر keçesi berkilgen 10 küllüge parçalarımızga muborak bo'lsin. Yana bugun Qadr kechasi to'g'risida gaplashamiz. Qadr kechasining taftish qilish, izlash, topishga urinish va u kechani topishlikdan umid qilinsa qanday ibodatlar bilan bu kechani o'tkazish to'g'risida salaflarimizdan sobit bo'lgan Qadr kechasiga intilishlar, Qadr kechasini qanday kutib olish, qanday qilib u kechani o'tkazishlikka urinishlar to'g'risida muxtasar shaklda to'xtalamiz. Inshaalloh savol-javob nuqtalarimiz ham bo'lishi mumkin mavzuga oid. Inshaalloh suhbatlashamiz. Xo'p, Qadr kechasi Alloh subhanahu va taoloning bu ummatga bergan eng qadrli eng martabasi ulug' kechalardan biri hisoblanadi. Bu kechani qachon aniq ekanligi to'g'risida umumiy ma'noda aniq ma'lumotlar bor, xususiy ma'noda mavhum bo'lib qolgan ma'lumotlar bor. Umumiy ma'nodagi Qadr kechasining aynan qaysi oyda ekanligi aniq. Ramazon oyida. Ramazon oyining kechalaridan qaysidir birida Qadr kechasi bor. Bu Qadr kechasida Alloh subhanahu va taolo yer yuziga Jabroil alayhi salatu va salom bilan birga farishtalarni tushiradi. Sahih hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, Ramazon oyining Qadr kechasi 27-chi kechada yoki 29-chi kechada deydilar va bu kechada shunday bir kechaki farishtalar osmondan yer yuziga tushishadi. O'sha farishtalarning soni yer yuzidagi qum zarralaridan ko'p bo'ladi. Shunaqangi nuroniy kecha, shunaqangi sakinat kechasi. O'sha kechani biz g'animat bilishimiz kerak. Bu kecha to'g'risida bir-birimizni ogohlantirishimiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning Qadr kechasida, kechalarida qiladigan amallari to'g'risida Oysha onamiz radhiyallohu anhodan hadislar vorid bo'lgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytardilarki, bu Qadr kechasida man qoma imanan, man qoma laylatal qadri, man qoma laylatal qadri imanan va ihtisoban g'ufira lahu ma taqaddama min dambihi derdilar. Ya'ni kim Qadr kechasida iymon bilan va savob umidida qoyim bo'lsa, ya'ni ihyo qilsa, o'sha kechani g'ofil qilib o'tkazib yubormasa, uning avvalgi gunohlari barchasi kechiriladi degan va'dani berganlar. Undan tashqari payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning bu oydagi faoliyatlarini Oysha onamiz radhiyallohu anha aytadilarki, oxirgi 10 kunlikda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam shaddul mizor qilardilar, ya'ni izorlarini mahkam bog'lardilar, yenglarini shimarardilar. Ya'ni bu g'ayratdan ifoda. G'ayratga, ijtihodga, harakatga qattiq tushib qolardilar. Boshqa kechalarda bir oz yengilroq qaragan narsalarini bu kechalarda jiddiy qarardilar
o'tkazib yubormaslikka harakat qilardilar degan ma'noda hadis shariflari bor. Shu hadisdagi shaddul mizori ba'zilar tarjimasini ko'rib, boshqa odamlardan eshitib, biroz noqulay ma'noni tushunib qolishar ekan. Nima? Ramazon oyining oxirgi 10 kunligida, ya'ni mizor deganda izorni biz bugungi kunda o'sha insonning kindigidan pastini bekitadigan libosni mahkam bog'lab olardilar degan gapdan kinoya o'laroq ayollarga yaqinlik qilib bo'lmaydi deb tushungan odamlar bor ekan. Undoq emas. Qadr kechasi, ya'ni oxirgi 10 kunlikda ayollar bilan yaqinlik qilib bo'lmaydi degan gap ishonchli gap emas, noto'g'ri gap. Hadisi sharifdagi shaddul mizordan murod bu ijtihodni ma'nosini bildiradi. Masalan, belni mahkam tugib, yengni shimarib, biz o'zbek tilida ham ishlatiladi. Bu g'ayratga kinoya, g'ayrat, ijtihoddan kinoya aytilayotgan gap. Lekin oxirgi 10 kunlikda e'tikof o'tirilsa, ya'ni masjidga kirib e'tikof o'tiriladigan bo'lsa, e'tikof o'tirgan inson ayollar bilan yaqinlik qilmaydi. U e'tikofga tegishli masala. Agar shaddul mizorni biz haqiqiy ma'noda haqiqiy ma'nosini oladigan bo'lsak, majozini emas, unda biz e'tikofga tegishli deymiz. Bu hadisdagi ma'noni buni to'g'rilab qo'yishimiz kerak. Kunduzi roza tutishlik, o'sha ovqat yemoqlik, suv ichmoqlik, ayollar bilan shar'iy munosabatga kirishmoqlikdan roza tutib tiyilamiz, lekin og'iz ochgandan keyin bu narsalarga ruxsat bor. Insonga bu roza biz ummati Muhammadga yengillik qilingan. Shomdan keyin yemoq, ichmoq bemalol bo'lgani singari shar'iy munosabatlarga ham ruxsat bor. Hattoki ba'zi sahobalardan, ba'zi salaflardan qiziq bir hodisalar rivoyat qilingan. Ba'zi sahobalar og'iz ochishlikda ayollari bilan muboshorat orqali og'iz ochishardi. Ya'ni suv bilan og'iz ochganga o'xshagan, xurmo bilan og'iz ochganga o'xshagan ba'zi sahobalardan shunday asarlar bor. Ular ayollari bilan shar'iy munosabatga kirishib og'izlarini ochishardi. Ya'ni ro'zaning iftor muddati tugashi bilan man qilingan narsalarga ijozat bo'ladi. Azon aytildi, u yog'i bemalollik bo'ladi. Hadisga kelgan paytda hadisning ma'nosini to'g'rilab ketishlik uchun aytib ketyapmiz. Qadr kechasini belgilari bormi? Qanday belgilar bo'lishi mumkin? Qadr kechasining belgilarini bir qancha hadislardan o'rganib chiqib, ulamolar belgilarini aytishgan. Va qadr kechasini oxirgi 10 kunlikning tog' kechalaridan birida yashiringanligiga ham xulosa qilishgan. Ya'ni mana kecha 21-ni kechasini o'tkazgan bo'lsak, bir kun oldin. Bugun 22-ni kunduzi tugayapti. Kecha o'tgan kechamizdagi hozir mana turdik, tong otdi, bugun kunduzi o'tyapti. Bugun 22-chi Ramazon tugayapti. Tong tun boshlanishi bilan shomga azon aytilishi bilan 23-chi Ramazonning tog' kechasi boshlanadi. Qadr kechasi ehtimoli bo'lishi juda katta. Tog' kechalaridan biri. Bu kechani biz bayram sifatida kutib olishimiz kerak. O'zimizga aro bergan holda nihoyatda bu kechadan umidvor bo'lgan holda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sunnatlariga, salafi solihlarning odatlariga ergashgan holda bu kechaga e'tibor berishimiz kerak. Kechaning alomatlaridan biri o'ta sokin vaziyat, sokin muhit seziladi. Ya'ni buni aytar ulamolar aytarkanki, inson solih mu'min bo'lsa, qalbidagi iymoni solih bo'lsa, bu odam sezadi. Bu kun ajoyib xotirjam kecha bo'lyaptimi deb inson, mu'min insonga bu alomat bilinar ekan. O'sha kunning, o'sha kechaning kunduzida quyoshning shu'lasi bo'lmaydi. Shu'la deganda toza quyosh o'zi ko'rinadi, nuri ko'rinadi, uning shu'lasi insonning ko'ziga charchoq beradigan shu'la bo'lmaydi.
sababini ulamolar aytgan, o'sha farishtalar tushadi yer yuziga, tuproq zarralaridan ko'p farishtalar bo'ladi. O'sha farishtalarning nuroniyligi sababidan quyoshning shu'lasi yo'qolib qoladi. Quyoshning shu'lasini bosib qo'yadi, ya'ni shu darajada Qadr kechasining belgilari bu ma'noda ham alomati bilinar ekan. Endi bunga o'xshagan xotirjam, o'ta bir na issiqmas, na sovuqmas, insonga yoqimli vaziyat asosan sahro o'lkalarida, tog'lik joylarda seziladi derkan ulamolarimiz. Shahar joylarida bir oz bundan sezilmay qolishi mumkin. Chunki shaharda hayot qaynab ketgan, hattoki mana bugungi kunda chiroqlarning ko'pligi sababli ham tong otishligi to'g'risida shaharda bilib bo'lmaydi. Juda qiyin masala. O'shuning uchun shaharda soatga qarab tong otishligini belgilaymiz. Lekin sahroda, tog'da yashaydigan odamlar tong otishligini, subhi kozib qachon boshlanishini, subhi sodiq qachon tugashligini aniq belgilay olishadi. Bunga o'xshagan narsalarda o'sha sahroviy muhitlarda yana ham ravshanroq bilinar ekan. Yana Qadr kechasining ihyosi, masalan, tahajjud namoziga odatlangan odamlarda tahajjudning qandaydir lazzati insonga o'rnashib qoladi ekan. Doim tahajjud o'qiydigan odam tahajjudning lazzatini, tahajjudning ta'mini totib qolgandan keyin dunyoda yashashlik uchun yagona sababim tahajjud namozim deb qolar ekan. Salaflardan shunday rivoyatlar bor. Sobit Bunoniy rahimahullohdan rivoyat bor. U kishi vafot topganlarida tamimiddori bo'lsalar kerak, vallohu alam, bu kishini qabrga qo'yganlar. Qabrga qo'yib sheriklari bilan qo'yib turib, ustilarini berkitib bo'lishlariga qarasalar, mayit vafot topgan Sobit Bunoniy qabrni ichida namoz o'qiyaptilar. Qayron bo'lgan ekan u kishi. Keyin senga ham ko'rindimi deb sheriklardan so'raganlar. Soraganlarda ha ko'rindi degan. Keyin uylariga kelib, zavjalaridan vakil bilan so'rashgan ekan. Sobit Bunoniyni nima xususiyati bor edi, bizga aytib ber deganda ayol aytgan ekanlarki, Sobit har kuni kechqurun tahajjud o'qirdi. Tahajjudda doim bitta duoni albatta qilardi. U duo: Allohim, agar bandalaringdan bir kishiga qabrdan namoz o'qishlik iznini beradigan bo'lsang, o'sha iznni menga bergin deb duo qilardi. Shu duosini doim qaytarardi deb ayol guvohlik beradi. Buni eshitib, tamimiddori aytadilarki, demak, bu duosi ijobat ekan. Qabrda namoz o'qishlik to'g'risida payg'ambarlarning qabrda namoz o'qishlari sobit sahih rivoyatlarda bor. Miroj voqeasi, Isro hodisasida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Musa alayhissalomning qabrda namoz o'qib turganlarini ko'rganlari rivoyati bor. Demak, Sobit Bunoniy aytadilarki, shu kechasidagi lazzatdan, kechasidagi tahajjudning lazzatidan topgan ta'm meni dunyoda yashashligimga sabab degan ekanlar. Yana dunyoga qaytib kelasanmi deyilsa, mana shu sabab bilan qaytib kelaman. Shu sabab uchun qaytaman, bo'lmasa boshqa sabab yo'q degan ma'noni gapirgan ekanlar. Demak, Qadr kechasidagi o'sha tahajjudning ta'mini biladigan, tahajjuddan bir oz o'ziga nasiba shola olgan inson Qadr kechasida o'sha ta'mning yanada ziyodalashganini sezarkan. Tahajjud o'qiyotgan paytida boshqa kunlardagi mazadan ko'ra Qadr kechasining tahajjudida boshqacha lazzat bo'lar ekan. Bu ham Qadrni belgilaridan biri. Tongga qadar Qadr kechasi omonlik, xotirjamlik, salomatlik, sakinat bo'ladi. Bu ham alomatlaridan. Yana alomatlaridan o'sha kechada bir oz yomg'ir yog'ishi mumkin. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Qadr kechasida bugun Qadr kechasi edi deganlaridagi rivoyatlarda peshonalarini loyligini ko'rishgan, ya'ni loyga sajda qilganlarini ko'rishgan, o'sha yomg'irdan alomat.
Demak, Qadr kechasidagi eng ma'qul amallardan biri qiyom. Kechasi turib namoz o'qish. Bu eng birinchi, buni e'tiborga olish kerak. Mana bugun shom namozi boshlanishi bilan e'tibor qilishimiz kerak. Bu rejani oldimizga qo'yib olishimiz kerak. Va buni do'stlarimizga, birodarlarimizga da'vat ma'nosida yetkazishimiz kerak. Shom namozini imkon qadar jamoatda o'qish kerak. Chunki shom namozini jamoatda o'qishdan ko'zlangan maqsad payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hadislaridagi va'daga dohil bo'lib qolishlik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytadilarki: "Man sallal isha'a fi jama'atin faka'annama qoma nisfal layli va man sallas subha fi jama'atin faka'annama sallal layla kullahu." Dedilar. Bu sahih hadis Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan. İmam Müslim rivoyat qilganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, kim kechki namozni jamoat bilan o'qisa, sallal isha, isha o'zi kechki namoz. Kechki namoz isha avval, isha oxir deb zikr qilinadi agar aniq belgilansa. Umumiy aytilsa, ehtiyot yuzasidan shom bilan xufton ham tushuniladi. Kim kechki namozni jamoat bilan o'qisa, ya'ni shomni, xuftonni jamoat bilan o'qisa, xuddi u kechaning yarmini ihyo qilganning ajriga ega bo'ladi. Kechaning yarmini qoyim qilib namoz o'qib chiqqanlik savobini oladi. Man salla subha fi jama'atin, kim subh namozini jamoat bilan o'qisa, faka'annama salla layla kullahu, xuddi kechaning hammasiga namoz bilan o'tgan savobini oladi. Ya'ni shunday qilgandek bo'ladi. Qarang, biz shariatning ilmiy asoslariga ergashsak, shariat ko'rsatgan ko'rsatmalarga ilmiy jihatdan yondossak, ko'p qiyinchiliklardan qutulib, juda ko'p ajrlarga ega bo'lar ekanmiz. Albatta, ilmdan tashqari ixlos, ixlosdan tashqari amal va bularning barchasi muvofiq tavofiq bo'lishligi ma'qul talab qilingan narsalardan, lekin ilm bo'lmasa, bir kishi kechasi bilan namoz o'qib, ertalabgacha namoz o'qib chiqqanlik amaliyotini xuftonni jamoat bilan o'qib, bomdodni jamoat bilan o'qib, shu ibodatga, shu savobga erishish mumkinligini bizga ilm bildiryapti. Demak, Qadr kechalarida kechasini qoyim qilishlik kerak. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "Man qoma laylatal qadri" dedilar. Qadr kechasini kim qoyim qilsa, unga o'tgan gunohlari kechiriladi dedilar. O'shanga erishish uchun shom bilan xuftonni jamoat bilan o'qishimiz, bomdodni ham jamoat bilan o'qishimiz kerak bo'ladi. Qadr kechasida namozdan tashqari duoga ham vaqt ajratish kerak. Duoni ham ko'proq qilishlikka urinish kerak. Ba'zi salaflardan qilingan rivoyatlar bor. Ular aytarkanki, "Men derkanlar Qadr kechasini topsam, bu kechada namozdan ko'ra duoni ko'proq qilishni orzu qilaman. Duo Qadr kechasida ko'proq ma'qulroq men uchun" derkanlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan qilingan rivoyat bor. Oysha onamiz so'raganlar, aytganlarki, "Ya Rasululloh, ara'ayta in alimtu ayyu laylatin laylatul qadri ma aqulu fiha?" Qala, "Quli, اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني." صدق رسول الله. Oyshonamiz aytadilarki, "Men deydilar, ey Allohning rasuli, nima deysiz? Agar Laylatul Qadrni topsam, shu bugun kecha, shu kecha Laylatul Qadrligini aniq bilsam, nima maslahat berasiz? Nima qilay? O'sha kechada nima qilsam, nima so'ray Allohdan?" Deganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, "Allohim, ey Parvardigorim, innaka afuvun, albatta san afu, kechiruvchi zotsan. Karimun, o'ta sahiy, mehribon zotsan. Tuhibbul afwa, afu qilishlikni sevasan, yaxshi ko'rasan. Fa'fu anni, meni kechiring. Gunohlarimni
kechirgin deb so'ragin deganlar. Bu ikki xil rivoyat bor. Bittasida afuvun tuhibbul afva fa'fu anni bor, karimun yo'q. Bu rivoyatda karimun bor ekan. Ikkalasi ham bir-birini to'ldiradi. Ya'ni sahih hasan hadislar bir-birini quvvatlaydi. Unisi ham bunisi ham qilishlik joiz bo'ladi. Bu karimun qo'shimchasi hadis istilohida ba'zi roviylarning o'ziga tegishli, boshqalar bunga sherik emas degan infirot kalimasi bor, lekin karimun duosiga qo'shishlikni hech qanday haraji yo'q, chunki shuni ham ixtilof qilayotganlar bor. Karimunni aytsa zaif ekan, undan mudo deyotganlar bor. Axir targ'ib ma'nosi, duo ma'nosida ey Allohim, Parvardigorim deb duo qilyapmiz o'zimizni tilimizda, o'zimiz qo'shyapmiz buni. Birorta rivoyatda yo'q bu o'zbekcha duo qilib qilingani. Duoda inson Alloh subhanahu va taoloning qarshisida turgandek o'zini his qilish kerak va o'zining qalbida o'tayotgan shariatga muvofiq narsalarni so'rash kerak. Hadisda vorid bo'lgan bu kabi duolarni so'rashlik bizga ta'lim. Ular bilan inshaalloh duoning eng mag'ziga erishishimiz kerak bo'ladi. Yana Qadr kechasini topishlik, mana Qadr kechasi boshlanadi. Shomdan boshlanadi dediga 23-chi Qadr kechasi, tog' kechasi boshlandimi? O'sha boshlangandan shomni, xuftonni, subuhni jamoat bilan o'qishga targ'ibni hadisdan ko'rdik. Yana peshinni ham, ertangi kunni peshinini, asrni ham jamoat bilan o'qishga harakat qilish kerak. Boshqa ishlardan ko'ra bunga ko'proq e'tibor berish kerak, chunki jamoatga muvozabat, farz namozlarga muvozabat, e'tibor nafllardan ko'ra yuksak bo'lishi kerak. Tarovihga chiqib jamoat o'qisangizda, bomdod o'qimasa, ba'zi odamda peshin o'qimasa, asrni qazo qilsa, lekin tarovih o'qigan, uning tarovihidan peshin bomdod afzal edi. Tarovihga charchab qoladigan bo'lsa, 2 rakat o'qib keyin bomdodni o'qigani afzal edi. Tarovihga charchamasa, tarovihni o'qisin, tarovihdan qaytarmaydi hech kim. Lekin tarovihning sababidan bomdodga uxlab qoladigan bo'lsa, unda bomdod o'qisin. Chunki farz Alloh subhanahu va taoloning buyrug'i. Nafllar insonning o'zining ixtiyoridagi amallar. Xohlasa o'qiydi, xohlasa yo'q. Undan so'ralmaydi, lekin farzdan albatta so'raladi. Qadrning kechalarida bu farz ibodatlarga ham e'tibor qaratish kerak. Ibodatlarda ko'proq ijtihod qilish kerak, ko'proq harakat qilish kerak. Oysha onamizdan qilingan rivoyat bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning holatlarini zikr qilib aytadilarki, "Kana nabiyyu sollallohu alayhi vasallam idza dakhala al-ashru shadda mizarahu va ahya laylahu va ayqadha ahlihi." Nabiy sollallohu alayhi vasallam oxirgi 10 kunlik kirsa, Ramazonning oxirgi 10 kunligi kirsa, mezar izorlarini mahkamlardilar. Ya'ni belni mahkam bog'lardilar. Va o'sha kechalarni ihyo qilardilar, uxlamasdilar. Va ayqala ahlahu, hatto ahllarini, oilalarini ham uyg'otardilar. Bu ijtihod ibodatga ko'proq harakat qilishlikka dalil bo'ladi. Va oxirgi 10 kunlikda e'tikof ham bor. E'tikof ham o'tirish kerak erkaklar. Masjidda, jamoat masjidlarida 5 vaqt namoz o'qiladigan masjidlarga chiqib e'tikof o'tirish kerak. E'tikofni masalalarini aytdik. Salaflarimizdan ko'p shu Ramazon oyining oxirgi 10 kunligidagi ijtihodlari borasida rivoyatlar, asarlar ko'p kelgan. Abu Usmanun Nahdi degan salaf ulamolarimizdan, allomalardan birlari aytadilarki, u kishi salaflardan rivoyat qilib aytadilarki, salafi solih ulamolarimiz, ya'ni bizning ustozlarimiz, shayxlarimiz 3-ta 10 kunlikni doim e'tiborga olishardi, qadrini ulug' bilishardi. O'sha kechalarni, o'sha 10 kunliklarni boshqa kunlardan, boshqa kechalardan ko'ra fazl deb, fazilati bor deb bilishardi. Bulardan biri Muharramning avvalgi 10 kunligi. Muharram oyining avvalgi 10 kunligida yaxshi e'tibor ibodatga qattiq ijtihod qilishardi. Keyin Zulhijjaning avvalgi 10 kunligi. Zulhijjaning avvalgi 10 kunligi ham juda yuksak kunlardan. Val fajr
valayalin ashr oyatida o'sha Zulhijjaning 10 kuniga qasam ichilgan. Yilning eng afzal kechalari Ramazonning oxirgi kechalari bo'lsa, yilning eng afzal kunduzlari Zulhijjaning avvalgi 10 kunligi hisoblanadi kunduzlari. Kechada qadr ustun turadi, qadri bor, qadr kechasi bor. Kunduzda Zulhijjaning kunduzlari 10 kunligi afzal turadi. O'shani e'tibor olishardi va Ramazonning oxirgi 10 kunligini juda qattiq e'tiborga olishardi. Qatoda bu mufassir ulamolarimizdan bu kishini siyratlarda keladiki, u zot har 7 kunda Qur'onni bir marta xatm qilar ekanlar. Har 7 kunda Qur'onni bir marta xatm qilar ekanlar. Qachonki Ramazon kelsa, har 3 kunda Qur'onni xatm qilar ekanlar. Ramazonning oxirgi 10 kunligi kelgan paytda har kechada bir marta Qur'onni xatm qilar ekanlar, har kechada. Bu o'sha ijtihodga salaf ulamolarimizning Ramazon kechalarining qadrini ulug'lashlikka bo'lgan e'tiborlari. Ya'ni ular behuda, bema'no, g'ibat, buxton, birovning obro'siga tajovuz, bunaqangi past ishlar bilan shug'ullanishmasagan. Ular qattiq ibodatlarga, ayniqsa qadr kechalarining berkilgani rivoyati bor Ramazonning oxirgi 10 kechalarida qattiq ijtihodga kirishar ekan. Ibn Jarir Tabariy, bu kishi ham mufassirlardan, salafning eng yorqin mufassirlaridan, ya'ni bizni o'tgan ulamolarimiz ichida salafga eng yaqin mufassir tafsirlari eng ishonchli tafsirlar sifatida e'zozlanadi. Bu zot Ibn Jarir Tabariy. Shu kishi Ramazonning oxirgi 10 kechasi kirsa, 10 kunligi kirsa, har kechada g'usl qilar ekanlar. Poklanib, xushbo'ylik separ ekanlar, kechani kutib olar ekanlar shundan. Yaxshilab bezanar ekanlar, kiyinar ekanlar, kiyimlarini eng chiroyligini kiyib olib, yasanib, atir upa sepib, ya'ni atirlanib, o'zlarini xushbo'y qilib Ramazonning kechalarini kutib olar ekanlar, har kecha. Ibrohim an-Nahai, salaf ulamolarimizdan, bu kishi ham ashrul avohirga g'usl o'zlariga odat qilib olgan ekanlar, har kechada g'usl qilib, keyin ibodatlarini qilar ekanlar. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu ning siyratlardan ham rivoyat qilingan ekan, u zot ham Anas ibn Malik shu kecha mana 23 kechasi boshlanyaptimi? Bugun Qadr kechasi bo'lishi mumkin-a? Ha, mumkin. Demak, derkanlarda shu kechaga alohida g'usl qilib, alohida qimmatbaho kiyimlarini kiyib tayyorgarlik qilar ekanlar. Ya'ni Anas ibn Malik sahoba radhiyallohu anhu ning siyratlarida bor gap. Ayyub Saxtiyoniy, bu kishi ham aytar ekanlarki, bu kishining ham odatlari 23-chi kechadan boshlar ekanlar g'usl qilishlikni, 24-da ham g'usl qilar ekanlar va ikkita eng yaxshi kiyimlarini kiyib, eng go'zal kiyimlarini kiyib Qadr kechasini kutib olar ekanlar. Sobit Bunoniy hali aytgan zot, bu zot masjidga poklanib, pokiza bo'lib, eng chiroyli kiyimlarni kiyib borar ekanlar shu kechalarda. Qadr kechasi umidi bor kechalarda juda e'tiborli o'zlariga qarar ekanlar. Bayramga kiyiladigan kiyimlarni Qadr kechasiga kiyar ekanlar. Sobit Bunoniy o'zlari aytadilarki, Tamimi Doriyni deydilar. Tamimi Doriyning bir kiyimi bo'lardi, ko'ylagi. Ko'ylagining narxi 1000 dirham turardi. 1000 dirham bu 5 ta nisob degani. 16 million hozir nisobmi? 5 ga ko'paytiring, qancha bo'ladi? 80 million. Qarang, 80 millionlik kiyimi bo'lgan deydilar Tamimi Doriyni. O'sha kiyimni faqat Qadr kechasi bugun degan kunda kiyar ekanlar. Bugun Qadr kechasi bo'lishi mumkin degan kunda 80 millionlik kiyim kiyar ekanlar. Mana shu bunga o'xshagan salaflarning odatlari,
xususiyatlari, bunga e'tiborlari juda ko'p bo'lgan. Demak, biz bu kechada g'aflatdan biroz uyg'onishimiz kerak. Boshqa paytlarda g'aflatda o'tkazgan kechalarimizni bu kechalarda o'tkazmasligimiz kerak. Salaf ulamolarimiz yoshlarga xitob qilib aytisharkanki, ey shab, ya ma'sharal shabab, ey yoshlar jamoasi, sizlar kechasidagi namoz o'qishlik odatini tarqimanglar. Agar hozir kechasi namoz o'qishga odatlanmasanglar, famata qachon unga odatlanasizlar? Qariganda kechasida turib o'qishlik ibodatiga kuch-quvvat topolmay qolasizlar. Hozirdan bu kechqurungi namozlarga odatlaninglar deb buyurisharkan. Salaf ulamolarimizda hammalarining siyratlarida kelgan alohida ajrab turgan xususiyat, barchalari tahajjud namozini hech qachon tark qilishmagan. Tahajjud doimiy suratda odatlari bo'lgan. Insonning yuzidagi nur uning kechqurundagi tahajjudidan qolgan iqtibos hisoblanadi. Tahajjudga ko'p e'tibor bergan, tahajjudda doimiy yurgan odamning solihlik nuri bo'ladi yuzida. Ko'chada ko'rgan odam unda issiqlik, unga nisbatan do'stlik, birodarlik his qiladi. O'sha do'stlik, birodarlik hissi uning kechqurundagi tahajjud namozidan olgan nuridan hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo hadis qudusiyda marhamat qiladiki, men deydi bir bandamni yaxshi ko'rsam deydi, Jabroilni chaqirib, men falon bandamni yaxshi ko'rdim, sen ham yaxshi ko'r deyman. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bu rivoyatni qilganlar. Keyin Jabroil alayhi salatu vasallam o'sha bandani yaxshi ko'radi va barcha farishtalar jamoasini chaqirib, Alloh subhanahu va taolo falonchi bandani yaxshi ko'rdi, sizlar ham uni yaxshi ko'ringlar. Men ham yaxshi ko'rdim, sizlar ham yaxshi ko'ringlar deydi. Barcha farishtalar yaxshi ko'rishadi va ular yer yuziga tushib, yer yuziga tushishlari qadr kechalarida. Boshqa sabablar bilan. Qadr kechalarida juda ko'p farishtalar tushadi va ular odamlar ichida yurib aytishadiki, odamlarga falonchi bandani Alloh yaxshi ko'rdi. Uni Jabroil yaxshi ko'rdi. Uni farishtalar yaxshi ko'rdi. Sizlar ham yaxshi ko'ringlar deb qalblariga muhabbat soladi. O'sha muhabbatning bir qancha sabablari bor. Bittasi tahajjuddagi nur. Banda tahajjudga odatlansa, Alloh subhanahu va taoloning nuriga, ruhoniy bir nuroniylikka ega bo'ladi. Va bu nuroniylik boshqalarning qalbidagi muhabbatga sabab bo'ladi. O'sha muhabbat farishtalar orqali bandaning Allohning muhabbatiga sazovor ekanligini bildirish deydi ba'zi ulamolarimiz. Demak, bu ruhiy, ruhoniy tayyorgarlik. Undan tashqari, mana Qadr kechasiga yaqinlashyapmiz. Shom namozini o'qigandan keyin, og'iz ochib iftorlik qilgandan keyin odat sifatida, qadrdan umidvorlik sifatida qarindosh urug'larni ziyorat qilib qo'yish kerak. Ammangiz bordir, xolangiz bordir, tog'a bordir. Hech yo'q telefonda xabarlashib qo'yish kerak. Salom alik qilib qo'yish kerak. Agar Qadr kechasiga topgan bo'lsangiz, shu salom alikingizni 1000 oy qarindosh urug'lik aloqasini bog'laganlikdan afzal amal qilgan bo'lasiz. Bir oz sadaqot qilib qo'ying. Shu kechada boshlanishida shom o'qigandan keyin bir kambag'alroq odamning oldiga ziyoratga boring. Yetim bo'lsa yetimning oldiga, qarindoshlaringizdan qo'li kaltaroq odamlarni oldiga borib, ularga sadaqot bering. Sadaqot bu cho'ntagingizni bir burchagida qolib ketgan buklanib ishlatilishlikka ham noloyiq bo'lib qolgan 1000 so'm pul emas. Sadaqot siz berayotgan paytingizda oh deya oladigan sadaqot miqdori bo'lish kerak. Bera oling, ya'ni berganingizda bir muddat pul sizdan chiqib ketayotganligiga nafsingiz biroz qiynalsin. Nafsni qiynaydigan miqdorda sadaqot berib qo'ying. Qadr kechasini topsangiz, 1000 oy sadaqot qilgandan afzal amalga erishasiz. Qiynalgan biror odam bo'lsa, yaqin atrofingizda yo'l-yo'riq ko'rsatib, qo'lingizdan kelgan yordamingizni berib qo'ying. 1000 oy yordam berganlik savobiga ega bo'lasiz.
Aç adamını korsanız toydurayım şu keçede. İki burada non abarıp, bive abarıp, avukat verip ısık. Bu bilen ularını köyününe alayım. Koşunlarınızdan haber alıp koyayım. Daim haber aladigenler bu keçe has haber alsın. Bugün biraz iftarlığını köpürağa tağım kılayım. Etrafınızda tarkatın. Qadir keçesini topadigan bo'lsangiz, ming oy qilingan amaldan ustun amal qilgan bo'lasiz. Ayyub Sixtiyoniyni oldilariga bir o'rtoqlari, do'stlari kelib aytadilarki, kelsam deydilar, yig'lab o'tiribdilar. Yig'laganlarni bekitmoqchi bo'ldi mendan deydilar. Bilib qoldim, nima bo'ldi, nimaga yig'layapsiz desa, pushaymonligimdan, nimaga pushaymonligidan. Shu kecha tahajjudga tura olmay qoldim. Tahajjudga tura olmay qolishim biror xatoim sababli va aniq. O'sha xatoim sababidan tahajjudga tura olmadim deb yana xong-xong yig'ladilar. Bu yig'idan ezilib ketdim deydilar. Albatta biz bugungi kunda tahajjudga tura olmayotgan bo'lsak, yaxshiliklarni qila olmayotgan bo'lsak, Alloh subhanahu va taolo bizning atrofimizda yaxshiliklarga bizni muvaffaq qilmayotgan bo'lsa, xatolarimizga tavba qilishimiz kerak. Qadr kechasida istig'forni ko'paytirishimiz kerak demak. Qadr kechasida istig'for ko'paytirishimiz kerak. Xatolarimizni e'tirof qilishimiz kerak. Xatoning tuzalishi, xatodan tavba qilib chiqishning ilk qadami xatoni e'tirof qilishda bo'ladi. Shu ishim xato deb e'tirof qilib, keyin unga tavba istig'for bilan kirishiladi. Ma'mar degan salaf ulamolarimizdan birlari borlar. Bu kishi aytadilarki, mening yonimda Sulaymon Taymi rahimahulloh xufton namozidan keyin namoz o'qiyotganini ko'rib qoldim. Ya'ni xufton o'qib bo'lingan bu Sulaymon Taymi nafl namoz boshladilar. Yonimda turibdan, endi qiroat maxfiy bo'lsa-da eshitilyapti deydilar. Eshitib tursam Tabarakallazi biyadihil mulk va huwa ala kulli shay'in qodir deb mulk surasini boshladi birinchi rakatga. Eshitib turdim, turdim, taborak tugadi. Taborakning oxirlari oyatlariga kelganda A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Falamma ra'awhu zulfatan si'at wujuhul ladina kafaru oyatiga kelganda shu oyatdan o'ta olmay qoldi. فَلَمَّا رَأَوْهُ زُلْفَةً سِيئَتْ وُجُوهُ الَّذِينَ كَفَرُوا Oyat. Qachonki kofirlar qiyomat maydoniga borganda o'z ko'zlari bilan Allohning azobini ko'rishganlarida si'at وُجُوهُ الَّذِينَ كَفَرُوا kofir bo'lgan kimsalarning yuzlari qorayib ketadi. Yuzlari juda ham yomon ahvolga tushib ketadi. Degan oyat. Shu oyatga kelganda qaytarishi boshlandi. O'tib ketolmayapti shu oyatdan. Ichidan yig'i aralash ovoz chiqyapti. Falamma ra'awhu zulfatan si'at wujuhul ladina kafaru. Qaytaryapti. Yana qaytaryapti. Shu masjiddan odamlar sekin-sekin xufton o'qilgandan keyin ma'lum bir muddatdan keyin chiqib ketdi. Men ham eshitib turdim, turdim, namozlarim, ibodatlarimni o'qigandan keyin chiqib ketdim. Ketib ertalab Bomdod namoziga yaqin tahajjuddan keyin bomdod namoziga bir oz fursat qolganda keldim deydilar. Kelsam Sulaymon Taymi o'sha qiyomda o'sha holatda falamma ra'awhu zulfatan si'at wujuhul ladina kafaru deb hali ham xong-xong yig'lab turibdi. Soqollari hul bo'lib ketgan deydilar. Bir oyatning tadabburida bir oyatning ma'nosidagi hashamat ya'ni haybatdan xuftonni o'qigandan keyin tonggacha qaytarib o'tirgan Sulaymon Taymi rahimahulloh
Abu Hanife radiyallohu anhu haqlarida ham shunga o'xshagan rivoyat bor. Sufi aytadi, xuptondan keyin, xuptonni o'qigandan keyin hamma chiqib ketayotganda Abu Hanifa masjidda qoldilar. Qolib namozga kirishdilar. Namozlarini eshitilib turibdi endi. Shunda "Iza zulzilatil ardu zilzalaha" oyatini boshladilar. Shu oyatning oxirlarida "Faman ya'mal misqala zarratin khayran yarah va man ya'mal misqala zarratin sharran yarah" oyatini o'qib Abu Hanifa qaytarishni boshladilar. Shu oyatga kelganda qaytarishni boshladilar. Ketdim deydilar sufi. Ketib uyga borib, tong saharda bomdodga azon aytaman deb kelsam, eshik ochiq. Masjidni quplamay ketgan ekanman-da. Abu Hanifa quplamay ketibdi-da. Deb kirsam Abu Hanifa ichkarida turibdi. Namozda aynan Zalzal surasining oxirgi 2 oyatini hali ham qaytaryaptilar deydilar. Mana salaflar kechalarida qoyim bo'lishlik quruq bir jasad bilan emas, ruhoniy tafakkur bilan, tadabbur bilan oyatdan ko'zlangan ma'no nima ekanligini bilib, ey Parvardigoro, ey zarra miqdoricha qilgan yaxshiligimni ko'rsatadigan, zarra miqdoricha qilgan yomonligimni menga ko'rsatadigan zot deb duo qilib, shuning ma'nosiga muvofiq turganlarni ko'rdim deydilar. Abu Hanifa aytadilarki, tong bo'lganligini o'shanda bilgan ekanlar. Namozni tugatib, sufiyga aytgan ekanlarki, Allohga qasam tiriklik chog'imda bu gapni hech kimga aytmagin degan ekanlar. Ya'ni riyodan qo'rqib ibodatlarini berkitgan ekanlar. Demak, bu kechalarda shu narsalarga e'tibor berishimiz kerak. Hammamiz qandaydir rejalarimiz bor, ishlarimiz bor, ota-onalarimiz tiriklari bor, ularni ziyorat qilib qo'yishimiz, hollardan, ahvollardan so'rab qo'yishimiz, oilamizga kenglik qilib qo'yishimiz, oilamizning ko'nglini topib qo'yishimiz, shirin chiroyli muomala qilib qo'yishimiz, farzandlarimizni ham bu kechada ihyo qilishlikka, uxlamaslikka o'rgatishimiz, bu kechalarning qadrini, ulug' ekanligini bildirishimiz kerak. Ba'zilar aytadi, mana savolam shunga o'xshagan savollar bor. Ota-onasi o'tib ketgan bo'lsa, yaqinlari o'tib ketgan bo'lsa, hech qanaqa bunaqa odam bo'lmasa, qabristonga borib, qabristonda qabr ziyoratini ham qilish kerak. Bu kechalar o'shnaqangi ziyoratlardan ham manfaat olsa bo'ladigan kechalardan hisoblanadi. Yor do'st birodarlarni holidan ham xabar olib qo'yish kerak. Ba'zi birodarlar birodarchilikni til uchida bo'lishligini yoqtirmaydi. Aslida asl do'st Alloh subhanahu va taolo. Alloh yo'lida do'st bo'lganlar bu dunyo bilan oxiratda bir-birlariga manfaat yetkazdilar. Qadr kechalarida bu do'stlikni ham esdan chiqarmaslik kerak. Bir-birlarimizdan xabardor bo'lib turishimiz kerak. Qisqacha aytmoqchi bo'lgan gaplarimiz shulardan iborat edi. Alloh nasib qilsa, inshaalloh savol-javoblarga o'tamiz. Mavzuga aloqador savollar bo'lsa, suhbatlashamiz, biroz vaqtimiz bor. Umar Hoshimov degan birodarimiz, tomlar roza fitr qancha beriladi kishi boshiga debdilar. Roza fitr 2 kilo bug'doy narxida beriladi. 2 kilo bug'doy narxi hozirgi kunda 3000 mi belgilandi. Ya 5000 mi? 3000 menimcha belgilangan. Bu 3000
xonadoningizda sizni qaramog'ingizda bo'lgan har bir bosh uchun berasiz. Ayolingizga berasiz, farzandlaringizga berasiz, ota-onangiz bo'lsa qaramog'ingizda berasiz, aka-uka singillaringiz bo'lsa sizni qaramog'ingizda bo'lsa hammasidan hisoblab berasiz. Hatto homilada farzand bo'lsa uni nomidan ham beriladi. Fitr sadaqasi uni kambag'allarga beriladi. O'ktam Qodirov degan birodarimiz, Qora aka, biz ustalarning haqqiga ham duo qiling, Rossiyadamiz debdilar. Alloh subhanahu va taolo musofirchilikda ishlayotgan, halol kasb qilaman deb yurgan birodarlarimizga kuch-quvvat bersin. Qadr kechalaridagi ulkan fazildan nasibador qilsin. Qilayotgan ishlariga barakotlar bersin. Dushmanning xiylasiga, makriga tushirib qo'ymasin. Do'stlar, birodarlarning jamoasida yaxshi insonlarning, solih do'stlarning duolarida sherik bo'lib yurishlariga Alloh taolo o'zi tavfiq bersin, hidoyat bersin. Ahli ayol oilalariga, farzand zurriyotinglarga, ota-onalarini oldilariga sog'-salomat, ko'p g'animatlar bilan kelishlarini Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Qadr kechalarida biz g'ariblarni ham duolaringizda eslanglar. Alloh taolo hidoyatini bar davom qilsin. Sayyara Sultanovna degan singlimiz yo'q opamiz aytibdilar. Assalomu alaykum domla. Men Kavkazda 16-mayda roza tutdim. Qadr kechasi qaysi kunga to'g'ri keladi? Oldindan rahmat debdilar. Oxirgi 10 kunlik kirdi. Har kechani qadr bering. Har kecha qadr bo'lish ehtimoli bor. O'sha bir kun oldin, bir kun keyin tutib qolinganda toq kechalar ham o'zgarib qoladi. Hozir bizda toq sanalgan kechalar sizda juft. Sizda toq sanalgan kechalar bizda juft. Shuning uchun oxirgi kechalarning hammasini e'tiborli qilishimiz kerak. Sizniki to'g'ri bo'lsa biz, bizniki to'g'ri bo'lsa siz g'aflatda qolmasligimiz kerak. Barchamiz oxirgi 10 kunlikda shaddul mizor qilishimiz kerak. Belni mahkam bog'lashimiz kerak. Yengimizni shimarishimiz kerak. Ibodatlarga ishtihodli bo'lishimiz kerak, harakatli bo'lishimiz kerak. Siz bir kun oldin tutgan bo'lsangiz ham, bugungi kechani ham, kechagi kechani ham, ertangi kechalarni ham o'tkazib yubormang. Qadr kechasi sifatida e'tibor qiling. Abu Yusuf degan birodarimiz, Alloh bir insonni suysa, yaxshi ko'rsa, insonlarga ham yaxshi ko'radigan qilib qo'yadimi? Hokim va boy odamlar ham shu kishilar safiga kiradimi? Chunki ularni hamma yaxshi ko'radi-ku, debdilar. Biroz mulohazali savolingiz. Hokim va boy odamlarni hamma yaxshi ko'radi degan gap bu nisbiy gap. Yaxshi ko'rishlik uning boyligi uchun, hokimligi uchun bo'lsa, uni yaxshi ko'rishlik demaydi uni. Uni patxalimlik deyiladi. Patxalimlik yaxshi ko'rmagan odamining oldida uni yaxshi ko'radigandek o'zini ko'rsatib turishlik. Uning boyligi sababidan, qo'lidagi quvvati, hukmi sababidan uni oldida bunaqa ishlarni qilib turishlik bu sevgi, muhabbat ma'nosini, Alloh yo'lidagi do'stlik ma'nosini bermaydi. Alloh yo'lidagi do'stlikning ma'nosi siz uni Allohni amalini, Allohning buyruqlarini qilayotgani, Allohning qaytariqlardan qaytayotgani uchun yaxshi ko'rasiz. Unga mehringiz shu jihatdan tushadi. U madomiki Allohning buyruqlarini qilishda davom etar ekan, muhabbatingiz davom bo'laveradi. Allohning buyruqlariga amal qilmaslikni boshlagan kuni sizning muhabbatingiz o'sha nuqtada to'xtaydi. O'sha nuqtada boshqa jihatlarda davom etasiz. Muhabbat, Alloh yo'lidagi muhabbat bu Alloh uchun o'tiradi, Alloh uchun tarqaladi. Hokimligi uchun, boyligi uchun yaxshi ko'raman degan gap, holat u
nisbiy gap. O'sha hukumatdan, hokimlikdan ketsa, boyligi yo'qolib kambag'al bo'lib qolsa, demak uni yaxshi ko'rmaydi uni. Uni hokimligini yaxshi ko'radi, o'zini emas. U hadis sharifda kelgan, Alloh muhabbat solib qo'ygan, bandalarning qalbiga iliqlik solib qo'ygan narsa u ruhoniy insonning qalbidagi iymoniga da aloqador narsa u. Iymonli odamlar yaxshi ko'radi. Sahobalardan birlari avvalgi mushriklik vaqtlarini zikr qilib o'zlari aytadilar, o'zlari rivoyat qilib aytganlar, o'n nomlari esimga kelmayapti. Radiyallohu anhu. Badr g'azotida Makka mushriklari juda katta alam, juda katta talofatni ko'rib, bu vaziyatdan alamlarini ichiga yutolmasdan o'tirganlarida o'sha mushrik hollari, ya'ni bir sahobaning mushrik hollari. Bu kishi Ka'baning soyasida o'tursalar, boshqa bir mushrik kelib, uni holatiga, akasini kimdir vafot topgan bo'ladi Badrda. Holatidan foydalanib, uni gijgijlashga tushadi. Bu Badrdagi boshimizga tushgan ish, hech qachon boshga tushmagan, buni alamini qanday qilib yo'qotsak bo'ladi deganda, sahoba avval mushrik holatida aytadiki, bo'ynimda qarzlarim bordi, shu qarzlarim bo'lmaganda edi, borib Muhammadni o'ldirib kelardim deydi. Ikki kishi gaplashyapti. Deganda, shunda haligi odam qarzlaringni hammasini bo'ynimga olaman deydi. Qarzlaringni bo'ynimga olaman, farzand bola chaqalaringni hammasiga o'zim qarayman, sen bor Muhammadni o'ldir deydi. Rostdan shu bo'yningga olasanmi? Ha, olaman. Bo'lmasa men Muhammadni o'ldiraman. Bu nomusga, bu vaziyatga chidolmayman deydi-da, qilichini tig'ini zaharli suv bilan sug'orib, qilichni yoniga solib boradi Madinaga. Madinaga kirib kelishi bilan Hazrat Umar radhiyallohu anhu, "Ey Allohning dushmani it!" deb yoqasidan ushlab uni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldilariga olib keladi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Hazrat Umarga yoqasini qo'yib yubor deydilar. Chaqirib oldiga o'tkizdiradilar-da, "Ey falonchi, nima kelding?" deydilar. Desa, "Shu Badrdagi 3 yaxshi bo'lmadi. O'g'limdan bittasi sizda asir tushgan. Shuni olgani keldim," deydi. Deganda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam, "Ha, unday bo'lsa qilich nimaga?" deydilar. "Qilich nima ko'tarib olgansan?" Desalar, "Bu qilichlar qurib ketsin. Urushda ham bizga foyda bergani yo'q. Shundoq endi baribir yo'lda undomida bahona qilaman." Deganda, "Yo'q," deydilar payg'ambar alayhissalom. "Axir bir necha kun oldin Ka'baning oldida falonchi bilan birga o'tirding. U senga Badr haqidagi musibatinga, yaranga tuz sepdi. Sen chidamasdan, qarzlarim borda, bo'lmasa borib Muhammadni o'ldirardim deding. Shunda u hamma qarzlaringni bo'ynimga olaman, farzand bola chaqalaringni hammasiga o'zim qarayman, bor Muhammadni o'ldir dedi. Sen qilichingni zaharli suv bilan sug'orib keldingki," deydilar. Deganlarida haligi sahobiy avval mushrik holatlarini aytibdilar-da, "Allohga qasamki, ey Muhammad, sizdan boshqa siz payg'ambarsiz, Allohdan boshqa iloh yo'q. Bu xabarni sizni Robbingiz yetkazmasa boshqa hech kim yo'q edi. Bu omonatni hech kimga aytmaganmiz." deydi, iymon keltiradi. Iymon keltirgandan keyin eshikka chiqib ketayotgan paytda Hazrat Umar radhiyallohu anhu aytadilarki, Hazrat Umar, "Bu payg'ambarimiz alayhissalomning oldilariga kirib kelayotganda cho'chqani singari ko'rinardi ko'zimga," deganlar. Rasulullohning oldilarida iymon keltirib chiqib ketayotganda "eng mahbub birodarimning siyratini ko'rdim," deydilar. Mana bir ko'rganda yaxshi ko'rib qolish iymon sinmati, iymon siyratini mana shundoq ta'riflanadi. Hokimligi uchun, boyligi uchun yaxshi ko'radi deyish, menimcha biroz mulohazali gap. U hokim hukumatni, hukmni yaxshi ko'radi, demak. Moli dunyoni yaxshi ko'radi. Bu juda sayoz tushuncha. Odamlar ichida ham bor.
bir ayolga uylanmoqchi bo'lsa, boyligi uchun yoki husni uchun uylanmoqchi bo'lsa, xato qilganligini keyin biladi. Dini uchun, diyonati uchun uylanishi bu asl ko'zlangan maqsad. Muhabbat shunda bo'ladi. Ba'zi ayollar bor, boyligi uchun, obro'si uchun odamlarga tuzoq qo'yishadi. Ular ham o'sha o'zlari istagan narsani olib bo'lganlaridan keyin xiyonat ko'chasiga o'tishadi. Chunki muhabbat arziy narsalarga, dunyo moddiy narsalarga bog'liq bo'lib qolganligi uchun u muhabbat muhabbat deyilmaydi. Uni havas deyiladi. Xo'p. Abduhafiz Abduraimov degan birodarimiz savol beryaptilar. Ramazon oyidan keyingi 6 kunlik nafl ro'zasi haqida ham gapirib bersangiz. Ya'ni bu ro'za hayitdan keyinoq boshlanadimi yoki Shavvol oyi tugaguncha tutsa bo'laveradimi? 6 kunni bo'lib-bo'lib tutsa ham bo'ladimi? Shu mavzuda batafsil ma'lumot bersangiz degan edim. Oldindan rahmat, Alloh rozi bo'lsin debdilar. Shavvol oyining 6 kunligi Ramazondan keyin Shavvol oyiga tegishli. Ramazondan keyin uzmasdan tutish ham mumkin, hayitdan o'qib. Ramazondan keyin Shavvol oyining ichida mutlaq tutish mumkin, orada uzib-uzib tutsa ham bo'ladi. Muhimi Ramazon oyidan keyingi Shavvol oyida 6 kun roza tutib qo'yishlik. Bu roza yil 12 oy roza tutganlik savobini beradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu hadisni keltirganlar, hadisni shorihlari hadisning hikmatini, ma'nosini aytishgan. 30 kun roza tutilsa, Alloh subhanahu va taolo 30 kun har kuniga 10 tadan savob beradi. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalihi deydi Alloh taolo. Kim bir yaxshiligini keltirsa, unga uning 10 misoli beriladi. 30 kunni 10 ga ko'paytirsangiz, 300 kun bo'ladi. 6 kun tutulsa, bu 60 kun bo'ladi. 360 kunmi? 360 kun roza tutgan savobini olyapsiz. 5 kun qanaqa 5 kun desa, 5 kun hayit kunlari. Ramazonni hayiti, undan keyin 4 kun qurbon hayiti. Bu kunlarda roza tutilmaydi. 5 kun chiqarib tashlasangiz, 360 kun roza tutganlik savobi bo'ladi. O'sha ma'nosi bor. Demak, bu hayitdan keyinoq boshlanadi, Shavvol tugagunga qadar tutsa bo'ldi. Abu Anas degan birodarimiz savol beryaptilar. O'zini qadrini bilmagan ayollar 2-chi, 3-chi, 4-chi bo'lib tegadi. Bugun umri kutish bilan, ezilish bilan magazinda nonga navbat bilan kutib o'tib ketadi. Deb kulibotdi ayollar. Bunaqa ayollarga nasihat qila olasizmi? Bunaqa ayollardan uzoq yurish uchun sizga nasihat qilaman. Bunday ayollar erkaklar ham bunga o'xshagan hazil mutoyiba o'z o'rnida hazil mutoyibadir, lekin shariatning buyruqlari, shariatning ruxsatlari ustidan kalaka qilmaslik kerak. Ko'p xotinlilik to'g'risida alohida suhbat qilganmiz. Alloh nasib qilsa buni yana qilarmiz. Ko'p xotinlilik Alloh subhanahu va taolo bergan ruxsatlardan. Nisa surasida Alloh taolo alohida oyat nozil qilgan. Fankihu ma qabalakum minan nisa'i mathna va thulatha va ruba' degan. Fankihu ma qabalakum sizlarga yoqqan ayollardan 2ta, 3ta, 4tagacha uylanaveringlar degan. Alloh taolo ruxsat beryapti. Ammo ruxsatga shart qo'ygan. Davomida nima degan? Va in khiftum alla ta'dilu fawahida agar ular orasida adolatsizlikdan qo'rqsangiz, adolat qila olmay qolish o'zingizning holatingizga qaraysiz. Vaziyatingiz ularga adolat qilishlikka yo'l bermayapti. Vaziyatdan kelib chiqish kerak demak ya'ni. Nima qilasiz? Fawahida bas vojib bo'ladi bitta bilan qolishlik. Ko'p xotinlilikka adolat shart. Ko'p xotinlilikning sharti bor. Adolatga imkoniyati bormi? Ruxsat. Adolatsizlikdan qo'rqadimi? Vojib bo'ladi bitta xotinda qolishga.
Ve bu köp hatırlayılık mavzusu, ben iki hatınca üylensem boladı mı deyip saval verip ve mihraptan turup cemaatinin içi de mutlak cevap verip oradığa meselemez. Köp hatırlayılık doğrusu dediği mavzu, şahslarının içtimai kilip çıkışıya tekişli. Hemmege ruhsat verip bu miydi? Hemmeden men kılıp bu miydi? Bu mavzu Allah Subhanahu ve Taala'nın ayetinde sabit mavzu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin hayatlarında amelde ispatlangan mavzu, sahabe-i kiramlarının hayatlarında gözge göringan mavzu. Bu mavzunu üstüden kalaka kılıç doğurmaz. Şeriatın üstüden, dinin üstüden kalaka kılıç doğurmaz. Şeriatın ve dinin üstüden kalaka kıladigenler her daim buladı lakin. Ularning jamoasiga yaqinlashib, o'shalarning doirasida yurmaslikni nasihat qilamiz biz. Uzoqlash kerak undaylardan. Hozir bir jamoat bor. Ba'zi suhbatlarimizda ularga alohida xos gapirdik, imomlarni gapirayotgani uchun, haqorat qilayotgani uchun, g'iybat qilayotgani uchun, tuhmat bo'xton qilayotgani uchun ularga gapirdik. Ular u bizning qo'ygan savollarimizga javob bera olishmadi, olisha olmasligini bilganlari uchun nomardlarning ishi bilan shunaqangi ishlarga qo'l urishyapti. Oila masalasiga o'zlari tagiga yetmagan, o'zlari oqibatini bilmagan, guvohi bo'lmagan mavzularda qandaydir bir fosiqning, qandaydir bir fohishaning gapi bilan musulmonlarga baho berishyapti. Mana shunaqa bo'lganki aslida aslida bunaqa bo'lganki deb o'tirishibdi. Ular shariatning ustidan kulgan odamlar. Qur'oni Karimda ularning sifatlarini aytdik avvalgi suhbatlarda. Alloh subhanahu va taolo ularning ba'zi sifatlarini zikr qilganda manna'un lil khayri mu'tadin asim degan. Manna'un lil khayri yaxshilikni inkor qiladigan odamlar. Yaxshilik o'zi ham bermaydi, birovni berganini ham ko'ra olmaydi. O'zi ham qilmaydi, birovlarning qilganlarini ko'ra olmaydi. Bektadi. Bitta xato chiqib qolsa osmonga olib chiqib jar solishga harakat qiladi. Minglab yaxshiliklardan ko'z yumadi. Bu uslub bor. Butun dunyoda o'rganilgan uslub. Misol uchun dahriylar. Dahriylar nima uchun musulmon bo'lmaydi desangiz, musulmonlar ichidan bitta odamning xatosini ushlab olib, mana musulmonchilik deb minglab yaxshiliklarni inkor qilish paydo bo'ladi. Mana shuni manna'un lil khayri deyiladi. Mingta yaxshilik bor axir, mingta eshik ochiq. Bir dona yopiq eshikni bizga ko'rsatib, "Ha, islom shu" deyish insofdan emas-ku axir, to'g'rimi? To'g'ri. Ha, o'sha xato seni ko'zingda xato ko'rinyapti aslida-chi? Aslida u xato bo'lmasligi mumkin. Manna'un lil khayri, mu'tadin athim. Mu'tadin bu haddidan oshgan odamlar. Haddidan oshish shu. Shariatning chegaralarini tajovuz qilish, ustidan kulish, masxara qilish, o'zi guvoh bo'lmagan narsalarda xulosalar yasash. O'zi guvoh emas. Bir oilaning ichki holatidan umuman bexabar. Faqat u xiyonat bilan qo'lga tushgan xoinning qochib ketib, ularning ichiga kirib gapirgan gapi bilan xulosalar yasashyapti. Shu Ramazon oyining kunlarida ahli ilmlarni g'ibat qilishyapti. Voy, g'ibat qilmalaring sallar deb gapirsak, bizni tuhmatchi g'ibat qilyapti deb bizni ayblashyapti. Chunki ularning faoliyati shundan iborat o'zi. Boshqa ishlari yo'q. Atroflariga shunaqangi hayotdan zarba yegan, ishi yurishmagan 5-6 ta odam yig'ilib olgan. Ular ham ularni qo'llab-quvvatlab o'tirishibdi. Aqidada birmaslar o'zlari uchun dushman deb bilgan odamga qarshida do'st bo'lishyapti. Bular orasida munofiqlar ham bor, nifoq amalini qilib yurganlar. Bizning sahifamizga kirib, xiring-xiring qilib, boshqa joyga borib, bizni ustimizdan mag'zava ag'darayotganlar ham bor. Biz aytdik, avval ham aytganmiz, hozir ham aytamiz. Biz bizga qilingan zulmlardan kechdik. Biz o'zimizni bir maqomdagi odam demaymiz. Sizdan ancha Allohning oldida javobgarligimiz ko'p odammiz, o'zimizni bilamiz. Lekin shariatga til tekkizayotgan ulamolarni g'ibat qilayotgan,
ba'da zalika zanim bo'lgan betayin yuzsiz nomini berkitib olib, basharasini berkitib olib, shariatni ustidan masxara qilayotgan bu oyatdagi zanimlar, ya'ni haromilar shariatga til tekkizadigan paytida biz to'xta deymiz, oh deymiz. To'xta joyingda deymiz. Javob berisha olmadi, javob berisha olmadi. Mavzuga kelgunchani aytib ketyapman. Asli javob bera olishmadi. Ya'ni eski uslub bilan qochishga urinishdi. Ya'ni bir fohishaning ishtonini olib, boshlariga kiyib olib, mana mana shunaqa bo'lgan-ku deb ketishdi. U ishtonni ichida aslida ayb kimdaligini isbotlaydigan dalillarni bizdan eshitishmagan. Men bir kishini bir narsa deb ayblayotgan bo'lsam, mahkamaga borganda oldiga qo'yib isbotlab bera oladigan dalilim bor meni. Qo'limda turibdi, men hammaga oshkor qilmayman-ku uni. Meni gapirishga majbur qilishdi, savol qilib, kalaka qilib, masxara qilib, dinimga, faoliyatimga tajovuz qilishga urinishganlar uchun ba'zi joylarda qo'limda dalilim bor, "Voy, noto'g'ri qilyapsizlar" deb gapirdim. Shuni poylab turishgan edi. Shu gapni gapirishimni poylab turishgan, gapirishga o'zlari ultimatum qo'yishdi. Gapirgandan keyin nima deyshdi? Shu ba'da zalika zanim. Hozircha shu Said Islom degani. Bu hozir ba'da zalika zanim shu. Zanimlardan, betayin odamlardan. Shu oilasini gapirib yuribdi, undoq qildi, mundoq qildi deb aytibdi. Yo'q, hali gapirmagan ko'p narsalar bor. U narsalarni gapirmayman men. Men u odamni tupurganman. Tupurib tashlaganman. Qancha yalinib orqamdan uzr kechiring, meni qaytayin degan urinishlari behuda ketganligi uchun hozir yana har xil ishlarni qilib yuribdi. Bu dalil emas. Ibrohimjon domlani haqorat qilishinga dalil emas. Anvar Qoraka to'g'risida lommim demapti. Ya'ni undan endi fortishka topolmagan. Bu uni yozgan narsalarini endi bu musannif Adham degani o'zin tortibdi. Uni makkorligini bilardik. Bir paytlar IŞİD'ni tarafini olib biz bilan tortishgan edi. IŞİD inqirozga uchragandan keyin yangi maska kiydi. Shariatni ustidan kulayotgan odamlar shular. Shularga ergashib, shularni jurnalistik yozuv chizuvidan ta'sirlanib, ularning ta'sir doirasida yurganlar sizlarga majburiyat yo'q, xohlagan joyiga borishingiz, xohlagan odamga ergashishga haqqingiz bor, lekin ogohlantirish bor. Bular xoin odamlar. Xohlagan paytda sizlarni sotib ketaveradigan odamlar. Dahriylarga sotdi shu, qo'lida yurgan jigar kasalni dahriylarga sotib yuborishdi shular. Sotqin odamlar. Ikkinchi ayol, uchinchi xotin, to'rtinchi ayol degan shariatni kalaka qilayotganlarning jinoyati naqadar razil razolat ish bo'lsa, bu ishni qilib yurgan, yuzini bekitib olgan ba'da zalika zanimlar, bu gapimga men javob beraman. Bular Qur'oni Karim oyatidagi o'sha zanimning amalini qilib yurgan odamlar. Tavba qilsa, to'g'ri noto'g'ri qilibmiz biz desa, bu gapni aytamanki, bo'ldi, bular unaqa emas deyman. Lekin hozir ular shu ahvolda. Shariatni ustidan kulishyapti. Bolalarni masjidga kirishligiga bular urinib, shular eplaganmish. Bekorlarni 5000 tasini aytibsan. Hech qanaqa sallarning ta'siring bo'lgani yo'q. Qaytangi musulmonlarga nisbatan sabotaj qilyapsanlar. Mana shu sabab, mana shu sallarni qilgan ishing bilan 91-yillarda juda katta zarar ko'rgan musulmonlar. Tarixni ko'rgan tirik odamlar turibdi. Oramizda bor. Biz ko'rganmiz, o'sha kunlarni ko'rganmiz. Mana xuddi sallar o'sha shu ishni qilganlar, sallar, o'z zanimlar. Aynan Said Islom, sen zanimsan. Hali isbot topilgani yo'q. U oila masalasini aralashtirib qochishga harakat qilma. U masalada yuzma-yuz gaplasha olmaysan. Mabodo mahkamaga borsang ham kaltakni sen yeysan mahkamadan. Chunki menda aytgan gaplarim uchun qilgan ishlarim uchun jiddiy dalillarim bor qo'limda. Qo'limda dalilim borligi uchun gapirganman u gaplarni. Musulmonlarning g'amini yiyatgan qilib ko'rsatmasan o'zingni. Sen musulmonlarni jarga itarib olib, echkiga o'xshab hangrayotgan, echkiga o'xshab ma'rayotgan odamsan. Ma'lum, sen atrofingda ergashib yurganlar, sen yozgan narsalarning tagidagi
odamlarni ro'yxatini tuzgunda kimligini solishtir. Kimlar ergashyapti senga? Alhamdulillahi robbil alamin. O'shalar bizga dushman. O'shalar bizga dushman. Alhamdulillahi robbil alamin deymiz. Hazrati Ali radhiyallohu anhu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan bashorat olganlar. Aytganlarki, senga bir jamoat qarshi chiqadi deganlar. Sen haqda bo'lasan, mahkam tur deganlar. O'sha jamoatning ichida 8 ko'kraklik odam bo'ladi deganlar. Rivoyatlari har xil, tirsagida ozgina belgisi bor, ko'kragida 8 ta ayollarni ko'kragining tugmasiga o'xshagan narsa bo'ladi deganlar. Shu haruriyada payg'ambarimizning kuyovlari Aliga qarshi chiqqan jamoat musulmonlar edi. Inil hukmu illa lillah deb chiqishdi, muammolarni ko'tarib chiqishdi, ya'ni muammo ko'tarib chiqishdi. Said islomlar edi o'shalar, haruriyadagilar Said islomlar edi. O'sha mirrahmat quruqlar edi o'shalar. Zohirida islom ko'rinsa-da, Hazrati Aliga qarshi chiqqan odamlar edi. Ularni ichida musanniflari ham bor edi. Inil hukmu illa lillah oyatini o'qiy oladiganlar bor edi. Hazrati Ali jang qildilar ular bilan. Oldin tushuntirdilar, "Voy, noto'g'ri" dedilar. Yo'q, ular jang qilishdi, jang qildilar. Ularni tavba qilguncha askarlarini qirib bordilar. Tavba qilganlaridan keyin to'xtatdilar. Ba'zi sahobalar, yonlaridagi odamlar so'ragan Ali'dan, "Bular kofirmi?" deganlarida, "Yo'q" deganlar. Ikhvanuna bagaw alayna deganlar. Bular birodarlarimiz, do'stlarimiz, Said islomlar birodarlarimiz, mirrahmatlar asli birodarlarimiz, musulmonlar. Lekin bagaw alayna zulm qilayotgan odamlar. Shunda Hazrati Ali radhiyallohu anhu vafot topgan maydonda yotgan o'liklardan odamlardan askarlarga aytganlarki, shunaqa belgili odam bo'lish kerak o'liklar ichida, qidiringlar deganlar. Odamlar titpitini chiqarib olishgan, o'liklarni hammasini yechintirib, qo'lini, tirsagini, ko'kragini qidirishgan. Topisha olmaganda Hazrati Ali'ning ranglari oqarib, "Nahotki men haq yo'lda bo'lishim kerak edi, men haq bo'lishim kerak. Dushman ichida shunaqangi sifatli odam bo'lish kerak edi. Mumkin emas" deb o'zlari yenglarini shimarib maydonga tushib o'liklarni bitta-bittadan o'tkazganlar va bir joyga kelganda "Alhamdulillah, Allohu akbar" deganlar. O'sha odamni topganlar, 8 ta emchaklik odamni. "Ha, Said Islom, sen o'sha 8 emchak odamsan. Seni atrofingdagilar, u anu Abdurrahmon Shoshiy deganlari, yana anu fohisha ham o'sha yerda yuribdi. Mirrahmatga o'xshagan nima deydi? Erkakligini sotib olgan odamlar seni atrofingdami? Alhamdulillahi robbil alamin, biz haqmiz demak. Demak haqmiz. O'zimiz Allohning huzurida javobgarligimizni bilamiz, lekin o'sha odamlar sanlarning jamoatingdami? O'sha odamlar sanlarning atrofingdami? Alhamdulillahi robbil alamin deymiz. Chunki o'shalar Ramazon butini munofiqqa kofirga chiqargan o'shalar edi. O'shalar edi Hazrat rahimahullohni hayzdan boshqa narsa yozmagan kitob turish deganlar o'shalar edi. O'shalarga do'st bo'lganliging uchun tabriklayman seni. 8 ko'kraklik Said Islom. Javob bera olmaganliging uchun, javob bera olmasligingni bilganliging uchun oila masalalarida beldan pastga urishga harakat qilyapsan. Bu seni erkak emasligingga ham dalolat qiladi. Erkak odam emassan sen. U voqealar, u hodisalar bo'ldi, meni qalbimda ko'milib qolib ketdi. Inshaalloh robbil alamin shu dunyoni o'zida o'sha odamni kuzatib turinglar. Allohning unga intiqomi bor. U allaqachon mahallasida uning kimligi ma'lum bo'lgan. Uni hech kim uni "Men sizga gapimga javob beraman, mahallasida bitta odam buni to'ppa-to'g'ri odam demaydi. U odam odam emas men uchun bo'ldi. Uni hayot, uni mendan keyingi hayoti ketdi, ketaversin. Lekin u mavzularni Ibrohim domlani, imomni, shariatni ustidan kulib haqorat qilganligingni oqlash uchun ishlata olmaysan. Alohida mavzu u. Kuching yetsa kel, mahkama qil, gaplashaylik uni. Qila olmaysan. Chunki mard inson emassizlar. 8 ko'kragli odamsizlar. 8 ta ko'kraginglar bor. Mirrahmatniku 16 ta ko'kragi bo'lsa kerak. Said Islom
Mən yüzünü görmədim hələ. Yüzün sən yüzsüz adamsan hazırca. Ba'da zəlikə zənimsən. Şəriətin üstüdən, ulamaların üstüdən küləyətkən paytingdə. Sənə qoyulğan ayətni, sənə qoyulğan şəriət məqsədlərini, cavabını ver. Ailədə özün bilməgən, sənə faqat bir tərəfdən gələn xəbər bilan, kəsilgan gəplər bilan beldən pasqa uruşğa hərəkət qılma. Erkək adamın işi məsəl. Erkək bolsan bu işni qılma. Erkək məsman desən, onda gəpimiz yox. Davam etçin mümkün. Demək, şəriətinin üstüdən küladigan adamlarga nima nasihatingiz bor desa, bu savolni berayotgan Abu Anas birodarimizga nasihatimiz bor. Ulardan uzoqlashing. Xavfli jamoat. Qalbingizga g'ay kiradi. G'ay Qur'oni Karimda bor. Fi qulubihim g'ay yoki fi qulubihim zayg. G'ay bilan zayg. G'ay u boshqa ma'no ekan. Zayg. Qalbingizga zayg kirsa, botilga moyillik. Botilga moyillik qalbingizga kirib qolsa, u sizning qalbingizda muhabbatga aylanib qoladi. Kim botilni yaxshi ko'radigan bo'lib qolasiz, haq sizga yoqmaydigan bo'lib qoladi. To'g'ri aytibdi, kitsa yo'q, bu beodob ekan-ku degan bo'lib qolasiz. E menga qara, senga oyat gapirdi, hadisdan gapiryapti. Mana shu narsalar kofirlarga nozil bo'lsa-da, xulq, atvor, fe'l, atvor ma'nosida sanda bor-ku shu. Shunga javob ber desa, haqor oilasi o'zi mana qaykan-ku, pustonchi mana qaykan-ku deb gap o'sha tomonga muhabbat zaifga o'tib ketib qoladi. O'sha tomonlarini e'tiborga olishimiz kerak. Shariatning ustidan kulayotgan odam bilan do'st bo'lmaydi. Shariatning ustidan kulayotgan odamga do'st bo'lmaydi. Ibn Taymiyya rahimahulloh davrida Sanjar Said birodarimiz qadr kechasi haqida nimadir eshitmoqchi edim dedilar. O'tib ketdi, suhbat tugatdik. Qaytadan eshitib olasiz inshaalloh. Telegramga ham qo'yarmiz. Savol-javoblar ketyapti. Shariatning ustidan kulganlar haqida savol berishyapti. Umumiy ma'noda aytyapmiz. Misr mamlukiylar qo'lida bo'lgan o'sha paytda. Mamlukiylar bizdan ketgan odamlar. Mamlukiylarning tarixini bilganlar yaxshi biladi. Misrdagi amirlik bizning diyorlarda alohida odamlarni yetimxonalardan odamlarni bolalarni olib tarbiyalab, ularni askariy quvvat qilib, mamlukiylar qullardan tashkil topgan askariy quvvat qilib, o'zlarining tilaxlaning tillari, ya'ni askarlari urushadigan odamlari xos maktablarda o'qitishib, keyin shular Misrga ega chiqishgan. Bir aylanib, bir o'rgilib, qullar Misrning podshohlariga aylanishgan. Keyin maishat vozlik dunyoga rujuq quyish ko'payib ketgan. Ibn Taymiyya rahimahulloh davrlarida bir nasroniy odam payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni haqorat qiladi. Masxaralaydi. Shariatni ustidan kuladi. Shunda musulmonlar uni izlab qolishadi. Mamlukiylarning bir amakisi, mamlukiy podshohlardan Nuraddin bo'lsa kerak, shuni amakisi uni bekitib qo'yadi uyiga. O'zi himoyasiga olib oladi. Ibn Taymiyya rahimahulloh boradilar amirni oldiga. Sen musulmonmisan deydilar. Nima deyapsan, musulmonman deydi mamlukiylarning amiri. Musulmon bo'lsang, payg'ambarimizni haqorat qilgan bir odamni seni amakingni o'g'li bekitib qo'yib, topchiq ber deydi. Jazosini beraylik deydi. Deganda endi hozir siyosiy holat undoq, mundoq edi, to'xta, diplomatiya bundoq edi. Yo'q deydi. Topchiq bermaysanmi? Yo'q. Ha bo'ldi. Ko'chaga chiqib, butun masjidlarga aylanib, odamlarga da'vat qiladi. Ey musulmonlar, zakot beryapsizlar, soliq to'layapsizlar, bu mamlakatning amirlari payg'ambaringizni haqorat qilgan odamni berkitib o'tiribdi. Chiqinglar, ko'chaga olib chiqadi. Shunda uni ushlab turib qamoqqa qo'yishadi Ibn Taymiyani. Qamoqqa tushadi shu gapi bilan. 2 yilmi, 2 yarim yil o'tiradi. Birinchi qamoqqa tushishi shu. Qamoqda o'tirib olib kitob yozadi. As-Solimul Maslul ala shatimir rasul degan kitob yozadi. 4 jild vallohu alam. 4 jildlik kitob. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan to o'ziga qadar, Ibn Taymiyaning davriga qadar ahli sunna val jamoaning ulamolari Rasulullohni so'kkan, haqorat qilgan, shariatni haqorat qilgan, kamsitgan, masxara qilgan odamlarning jazosiga nima fatvolar bor, nima oyat bor, nima hadis bor, nima ijtihod bor, hammasini to'playdi kitobga. O'qib ko'ring-a.
o'sha kitobga ko'ra, o'sha kitobga ko'ra. Agar jazo qo'llanilsa, Said Islomni quduqdan ham topa olmaysiz. Quduqdan topa olmaysiz. Mir rahmatni aniq qochganicha joy qolmaydi. Agar o'sha kitobga ko'ra bo'lsa, Ibn Taymiyaning kitobiga ko'ra bo'lsa. Shariatning ustidan kulish nima uchun avj olyapti? Chunki jazo yo'q. Shariat Islom odamlarning ko'zida yetimga o'xshab qoldi. Kim bo'lsa haqorat qilaveradi. Hukumat doirasi ham haqorat qilaveradi, ko'chaga chiqib olgani ham haqorat qilaveradi. Ichkarida turgani ham haqorat qilib masxara qilaveradi. Ro'zanga tupurdim deb yozyapti. Rahmatulloh degan ismni la'natulloh deb yozyapti. Bu shariatning ustidan kulish bo'lmaydi, nima bu? Nima bu? Nima bu? Shar'iy jazolar bo'lsa, bu nima? Mahkamaga olib boringchi shu gaplarni qo'yingchi. Dalili yo'q, javob bersa javob bermaydi. Javob berdi, siz o'zini oilasi undoq ekan, mundoq ekan. U masalada ham yuzimiz qizilmas bizi. U masalada ham javob bera oladigan gapimiz bor, lekin mavzu emas. Mavzu sen javob ber. Nimaga Ibrohim domlani minglab yaxshi amallarini bekityapsan-da? O'zing tuhmat qilayotgan, narkoman tarqatishlikni orzu qiladigan domla degan gapinga tavba qilmayapsan, nimaga? Nima uchun? Islom nomidan turib jazo beradigan struktura yo'qligi uchun shu ishni qilyapsan. Islom himoyasiz dinmi seningcha? Yo'q. Na qadar qattiq gapirgin, o'sha qadar qattiq gapni javobini olasan. Biz hujum qilmayapmiz, doim himoya qilyapmiz. O'sha himoya qilayotganligimiz uchun bizni hujum qilayotgan aybnomasi bilan ayblashga urinishyapti. Xullas, shariatni masxara qilgan odamlar bilan do'st bo'lmang. Sahifasiga kirmang, gaplashmang, uzoq turing. Ularning ko'lankasi sizni ko'lankangizni kesib o'tmasin. Allohning la'nati bo'lsin mubtadiyga joy berganga degan hadis bor. Mubtadi shu, mana shu mubtadiylar, mubtadi jinoyatchilar o'zi aslida. Shar'iy jinoyatlarni qilganlarga joy bersa, ularni berkitsa, sodda qilib aytganda o'g'rini o'g'irligini berkitib, uni jinoyatini berkitib joy bersa, jinoiy javobgarlik bor hamma qonunlarda. Shariatdan mana shu hadis bilan jinoiy javobgarlik sifatida aytadi. Allohning la'nati bo'lsin deydi. Jinoyatchiga joy bergan, unga ko'mak bergan, qo'llab-quvvatlaganlarga Allohning la'nati bo'lsin degan sahih hadis bor. Jinoyatchilar rahmatullohni la'natulloh deyish jinoyat. Imomlarni kalbasa domla deyish jinoyat. Diniy idorani dinsiz idora deyish jinoyat. Jinoyat. Bittasi shunaqa dedi. Dinsiz idorada, mundog'ida, dinsiz idorada, mundog'ida deb gapirdi. Deganda men aytdim, necha kirdi desam 23-24 ga kirganman dedi. O'zbekistonda yashaganmisiz? Ha, O'zbekistonda yashaganman. Ota-onangizni kim nikohlagan? Ha, imom nikohlagan. O'sha dinsiz idoradagi imom nikohlaganmi? O'sha dinsiz, sen aytayotgan dinsiz idoraning imomimi? Jim bo'lib qoldi. Ha desa, dinsiz idoraning imomi nikohlagan bo'lsa, u bola qattan nima bo'ladi unda? Nikohi nima bo'ladi? Dinsiz odamning nikohi nima bo'ladi? Gapirayotgan gapini o'ylamay gapiryapti. Jinoyat bu ishlar. Bunga demak, biz o'zimiz fikr ma'nosida, g'oya ma'nosida tayyor turishimiz kerak. Bu odamlarni musulmonlarga yordam beryapmiz, yosh bolalarni masjidga kiritishlikka mana biz qilyapmiz degan bu minnatlarini yuziga otish kerak. Noto'g'ri, ular bir tiyinlik xizmati yo'q ularni dinga, shariatga. Shallaqiliqdan boshqa hech narsasi yo'q ularni. Unga kim xizmat qilayotganini, front ortida kimlar xizmat qilayotganligini ko'rib bilib turibmiz biz. Kim o'sha narsalarga jonini tikib harakat qilgan odamlarni bilib turibmiz biz. Ularning sahifasida bular yo'q.
Keyingi savolga o'tamiz. Abdu Soipov degan birodarimiz: "Assalomu alaykum domla. Savol: zakot bergisi kelmayotgan odamni majburlab zakot berishga undasa bo'ladimi? Majburlab berdirsa va berganidan keyin eh attang shuncha pul ketdi-ya devor sochu joizmi?" debdilar. Qiziq. Zakot pullari o'zi ikki xil bo'ladi. Bittasi zohir mollar, ikkinchisi botin mollar bo'ladi. Zohir mollardan majburan zakot olinadi. Masalan, dehqonchiligi bor, hammaning ko'z o'ngida, uni olib zakot beriladi. Qo'y chorva mollari bor, zohir ko'rinib turgan. Ishlab chiqarishlari, bunga o'xshagan narsalardan bu davlat zakotni davlat oladi aslida. O'sha strukturani zakot strukturasi, zakotchilar deb alohida idora tuzadi. Zakot omili zakotlar tayinlaydi, kambag'allarni ro'yxatga oladi, boylarni ro'yxatga oladi, bularni taftish qiladi, yillik ularning hisobini belgilaydi va zakotini oladi. O'shanda botin mollardan, zohir mollardan majburan oladi. Borib tanlab zakotchilar yig'ib oladi. Botin mollarga insonning o'zining naqd pullari, cho'ntagida yurgan puli, tillasi, oilasining ichidagi narsalar kiradi, unga uning iymoni, vijdoniga havola qilinadi. Bersa zakotdan qutuladi, Allohning oldida farzni ado qilgan bo'ladi, bermasa gunohkor bo'ladi. Inkor qilsa dindan chiqadi. Zakotni qasddan bermayotgan odamlarning guvohligi qabul emas deydi shariat ulamolari. Zakot muhim farzlardan, namozga o'xshagan farz, iqtisodiy farz amal. Berish kerak. Endi bir odam bergisi kelmasa, bugungi kunning holatini, shariat sharoitini aytsangiz, uni majburlab berdirib, attang afsus qildirishlik kerak emas. Niyat o'zidan chiqish kerak. Pulni berayotgan odam niyat qilib pulidan bismillah niyat qildim, mana shu pulimning 40dan birini Alloh uchun zakot sifatida ajratishlikka, buni falonchiga berishlikka deb niyat qilish kerak. U niyat bo'lmasa zakot bo'lmaydi. Majburlab musodara qilib olib qo'ygandek gap u. Musodara qilingan pul zakotga o'tmaydi. Musodara qilingan pul zakot bermaganlarga jazo sifatida olingan pul bo'ladi, ya'ni Alloh taolo ularning puliga bar talofat yetkazadi. Zakotini bermasa Alloh taolo boshqa tomondan oldiradi uni. Majburlamaslik kerak. Sayyora Sultonovna degan singlimiz aytibdilar. Domla, ota-onam ro'za tuta olmadilar. Fidyani kimga bersam bo'ladi? Oldindan rahmat debdilar. Tuta olmaslari agar surunkali bo'lsa, surunkali tuta olmaydigan vaziyatda bo'lsalar, fidya to'laydilar. Lekin tuzalish ehtimollari bo'lsa, fidya to'lamaydilar, qazosini tutib beradilar. Surunkali shunaqa kasallarga fidya beriladi. Fidyani 12 ming deyishyapti bugungi kunda. Uni miskin, bechora, beva bechoralarga beriladi. Zakot berish mumkin bo'lgan odamlarning barchasiga fidya bersa bo'ladi. Abdulla Teshebayev degan birodarimiz: "Ustoz, mahalla qarindosh urug'ini chaqirib iftorlik qilganim ma'qulmi yoki o'sha iftorlikka ketadigan xarajatni muhtojlarga ihson qilganim joizmi?" debdilar. Bu biroz umumiyroq savol ekan. Qarindosh urug'chilikni aloqasini bog'lash ham muhim ishlardan. Qo'ni qo'shnilarni ham holidan xabar olish, ularni ham chaqirib mehmondorchilik qilish ham muhim ishlardan, agar ular ham o'sha muhtojlar safida bo'lsa. Lekin o'ta muhtoj odam bor, o'ta zarurati bor odam bor. Ushunaqa zarurati bo'lib turganda boylarni chaqirib iftorlik qilgandan uning xarajatini muhtojlarga bergan afzal. Bunda tortishilmaydi. Albatta mablag'ingizni muhtojlarning kunlik yoki haftalik xarajatlarini ko'taradigan miqdorda bo'lsa, ularni haftalik xursand qilganingiz afzal, ayniqsa qadr kechalarida shu narsalarga e'tibor qaratish kerak.
Parin iz Tashkentda birodarimiz. Assalomu alaykum Qora aka. Masjid odoblari haqida ham suhbat qilsangiz. Xatmona bu fotosessiya qiladigan joy emasligi haqida gapirsangiz. Namoz o'qiyotgan odamni oldidan kesib o'tishning gunohi haqida ham gapirsangiz debdilar. To'g'ri mulohaza qilibsiz. Masjidlarimiz hozir fotostudiyalarga aylanib ketdi, video studiyalarga aylanib qolyapti. Unday qilmaslik kerak. Namozga, ibodatga kirgan odam bunday narsalardan mas'ul vazifada bo'lmasa, ya'ni bir saytni yoki bir jurnalistik faoliyati bo'lmasa, ya'ni maxsus shu ishki bilan shug'ullanadigan odam bo'lmasa, xudo behudaga olib tashlamaslik kerak. Ibodat bilan mashg'ul bo'lish kerak. Odamning oldidan o'tish to'g'risida Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan rivoyat bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, namoz o'qiyotgan odamning oldidan o'tishning gunohini bilganda edi, 40 bo'lsa ham kutardi deganlar. 40 ni yilmi, kunmi, oymi, uni roviy shak qilib qolgan. 40 xullas. Xohlaganingizni qo'yib olaverasiz uning ichiga. Roviyni shakki bor. Lekin gunohi og'ir. Ba'zilar o'ylarkan, ba'zilarda bir noto'g'ri tushuncha ham bor. Namoz o'qiyotgan odamning oldidan o'tib ketsa, namoz o'qigan odamning namozi buziladi degan. Yo'q, unaqa gap yo'q. Namoz buzilmaydi. Lekin boshqa odamning oldidan o'tish og'ir gunoh. Undan ehtiyot bo'lish kerak. Abdulhaq Xushvaqtov degan birodarimiz savol. Assalomu alaykum ustoz. Amal qilishda riyokorlikni oldini qanday olsa bo'ladi debdilar. Riyokorlikni oldini olish ixlosni o'rganish bilan bo'ladi. Ixlos riyoning ziddi. Ixlos xolis Alloh uchun qilingan amal bo'ladi. Riyo odamlar uchun, hoja ko'rsin uchun, palonchilar ko'rsin uchun qilingan amal bo'ladi. O'sha ixlosni o'rganishlik, ixlosga harakat qilishlik kim uchun amal qilishlikning qadri buyuk ekanini bilish insonni riyodan qutqaradi. Bir ishni qilyapsiz, odamlar gapirsin desangiz, siz haqiqiy baho beradigan zotning savobini bilmaysiz hali. Odamlarning gapiga qolib ketyapsiz. Bu xatarli bu. Falonchilar undoq desin uchun qilingan amallar qiyomatda og'ir insonga jazo sifatida qaytadi. Avvalan bir ikki keltirganmiz misol hadis sahih hadislarda bor. Qiyomat kunida shahid bo'lgan, jihod maydonida shahid ko'ringan, janozasi yuvilmasdan kiyimi bilan ko'milgan shahidni Alloh subhanahu va taoloning huzuriga olib kelishadi. Alloh taolo unga ne'matlarini tanitadi. U ne'matlarini e'tirof qiladi. Ha, shunaqa ne'matlarga cho'mib yashadim deydi. Fa ma fa'alta fiha? Bu ne'matlar evaziga nima amal qilding deb Alloh taolo so'raydi. Shunda u aytadiki, qotaltu hatta stushhittu deydi. Sening yo'lingda jihod qildim, hatto shahid bo'ldim. Deganda Alloh taolo katabda. Walakinnaka qotalta liqala jari'un faqat qila. Sen odamlar meni qahramon desinlar uchun urushgansan. Aytildi. Odamlarning ko'ziga ko'rinding, haqiqiy mujohidga o'xshab, zo'r ekan shu qahramon ekan deyishdi seni. فأمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار حديثنين دوامة الله تعالى bunu buyuradi jahannamga yuzi bilan sudrab tashavorladi. Riyoning oqibati amallarni xabata qiladi. Fiqhul Akbarda alohida matn kelgan. Riyo amalni xabata qiladi. Ujub amalni xabata qiladi. Sum'a amalni xabata qiladi. O'shuning uchun qalbni ixlosga to'ldirish, ixlos nima desa odamlarning mulohazasidan pok bo'lish ixlos hisoblanadi. Odamlar nima derkin degan gapdan qutulish ixlos. Odamlarning gapidanga ko'ra amallar qilib qolishlik bu riyo bo'ladi. Endi shu joyda ba'zi o'rinlar bor. Ba'zi siyosiy holatlarda odamlarning noto'g'ri fitnalarga tushib ketishligini oldini olish uchun ularni ham mulohaza qilish bor. Bunga dalillar keltirganman. Ulamolarimiz keltirgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bomdod namozini yoki ba'zi namozlarni o'qishda qiroatni uzun qilishni xohlardim deydilar. Qiroatni uzun qilishni xohlardim. Orqada
yosh go'dakning chinqirig'i yig'isi meni to'xtatadi, onasini tashvishga solishi. O'shani deb namozimni uzun qilmayman derdilar. Bunda ajoyib foydalar bor. Yosh go'daklarni ham masjidga olib kirilgan ekan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrlarida alohida joy qilib qo'yilgan. O'sha go'dak yurgakda turgan bolalarni olib kirilgan va o'sha ayolni mulohaza qilib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozlarni cho'zmayaptilar. Bu bor. Masjidda zavjai mutahharalar bilan gaplashib tursalar, bir sahoba kirib keldi. Abdulloh ibn Munzir degan sahobalar nomlari esimdan chiqib qolyapti. Sahoba kirsalar masjidda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam masjidning bir chetida bir ayol bilan gaplashib turibdilar. Shunda sahoba orqaga tisarildi. Sekin orqaga tisarilib ketdi. Ketganda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam orqalaridan yugurdilar. Borib haligi sahobani to'xtatdilar. To'xtatib aytdilarki, bu falonchi ayolim dedilar. Deganday Allohning rasuli sizdan gumon qilamanmi? Deb xijolat bo'ldi sahoba. Yo xijolat bo'lmaydi dedilar. Men ayolim bildirib qo'yaysin dedilar. Mana shu odamlarning mulohazasi ertaga boshqa bir mavzu, boshqa bir gap chiqib ketmasligi uchun to'xtatganlar, voqeaga qarab siyosat qilganlar. Oysha onamizga aytganlar, "Ey Oysha, seni qavming gap so'z qilmaganda edi, Ka'bani buzib, xatimni to'ldirib, eshigini pastroq qilib qo'yardim" deganlar. Odamlarning mulohazasi. Ikrima ibn Abu Jahl, Abu Jahlning o'g'li Ikrimani dadasi to'g'risidagi yomon gaplarni Ikrima bo'lsa gapirmasdilar, odamlarga ham gapirmanglar dedilar. Ikrimaning sahobaligi, sahobai kiram ekanligi. Abu Jahlni uni otasi mushrik ekanligi, dinning dushmani ekanligi Ikrimaning bor joyida Ikrimani mulohaza qilib otasini gapirmaslikka sabab bo'lyapti. Riyo emas bu. Demak, bu bir biroz kengroq tafsilot talab qiladi. Riyodan qutulishning xususiyatlariga ixlos eshigidan kirib olishimiz kerak. Ixlosni yaxshi o'rganishimiz kerak. Muxlis odamlar bilan do'st bo'lishimiz kerak. Sodiqlar bilan birga bo'lishimiz kerak. Ilm olishimiz kerak. Shu asosda asta-asta riyoning aslini o'rganib boramiz. Yu'rafu shay bi diddihi degan qoida bor. Narsalar ularning ziddi bilan bilinadi. Oqni qorani ko'rganimizda bilamiz. Haqni botilni qarab haqni belgilaymiz. Hali aytdik-ku, 5-6 ta sharlatan odamlarni ko'rib, demak biz haqdamiz deb o'ylayapmiz, umid qilyapmiz. Xuddi shu singari ixlosni o'rgansak riyo kelib chiqadi, keyin riyo nima degan. Alloh taolo barchalarimizni ixlos bilan o'zi to'yintirsin. Bu suhbatlarni aytayotgan shaxs ixlosli, bu suhbatlarni aytayotgan shaxs hamma tomoni komil ideal shaxs emas. Biz bilgan narsalarimizni o'rtoqlashyapmiz. Bu narsalarda bizni ham ogohlantirgan, bizni ham o'zining do'sti, birodari deb bilgan birodarlarimizga Alloh subhanahu va taoloning rahmati bo'lsin. Alloh subhanahu va taoloning najoti, barakoti bo'lsin. Qiyomat kunida jannatga kirilsa, kirganimizda inshaalloh bizni ham so'ranglar. Birgalashib jannatning iforlaridan birgalashib Alloh subhanahu va taoloning rahmatiga erishaylik. Najot Haq subhanahu va taoloning rahmatida. Falon ishni qildim, piston narsalarni qilib tashadim, bular birortasi Allohning rahmatidan ustun turmaydi. Allohning rahmati bo'lsagina jannatga kiramiz. Qilayotgan amallarimiz arzimas ishlar. 20 yil, 30 yillik amal uchun abadiy jannatni to'la deyishlik beyuzlik bu. Biz faqat Allohning rahmatidan umidvormiz. Aytayotgan gapimiz ilmiy gaplar, o'qigan, o'rgangan salaflardan sahih bo'lgan rivoyatlar. Bu rivoyatlarni eshitib, unga amal qilaylik. Va biz g'ariblarni ham bu amaldan duolarda sherik qilinglar. Alloh taolo bizga ham najot bersin, xatolarimizdan poklanib, ulkan ulug' martabalarga, qiyomatdagi jannatdagi darajatlarga birga kirishimizni Alloh taolo nasib qilsin. Chunki hammamiz hali imtihondamiz. Kim aytadi, falon amalim bilan men jannatga kiraman deb? Kim aytadi? Aytaversin, Said Islomlar aytaversin. Men falon ishni qildim,
qotirib qo'ydim, men aytganim uchun qilib deyursinlar. Biz hech bir ish qila olmadik. O'zingiz o'zingizga savol bering-a. Hozir joningizni olsa, hozir jonimizni olsa, hozir qiyomat bo'lsa, Allohning huzurida tursak, jannatga kira olaman degan nima amalimiz bor? Nimani dondirdik? Nimani xotirib qo'ydik? Yo'q-ku, hech narsamiz yo'q-ku. Lekin tuhmatlarimiz bor, bo'xtonlarimiz bor, yolg'onlarimiz bor, ibodatlardagi suskashliklarimiz bor, behuda, bema'ni ishlar bilan shug'ullanishimiz bor. Nima qoldi o'rtada? Allohning rahmati qoldi. Umidvorlik qoldi. Ey rahmati gunohlarimdan keng bo'lgan zot. O'zing rahmatingga olgin deyish qoldi. Demak, bu imtihonlarda bir-birimizga duo bilan dastak bo'lishimiz kerak ekan. Nurlan Karimov degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Musofirda yashab yurgan inson qasddan bir kun ro'zasini ochsa, qazosi qanday tutiladi debdilar. Musofirda yurgan odam qazosini bir kunga bir kun tutadi. Musofir kishilarga qazo ro'zalari kafforat bilan vojib bo'lmaydi, chunki ularga o'zi ruxsat. Musofirda yurgan odamlarga ro'za tutmaslikka ruxsat. Mubodo tutsa yaxshi, musofirchilik, qiyinchilik ochib olsa, bir kunga bir kun tutib beradi. Muhammad Qosim degan birodarimiz, juda miskin bechora, lekin benamoz, shunga zakot bersa bo'ladimi? Rahmat debdilar. Musulmonman desa, musulmon odamga zakot bersa bo'ladi. Benamozligi uni kofir qilmaydi. Jumhurning gapi bu. Namozni inkor qilmasa, dangasalikdan o'qimayapman, o'qib qolaman xudo xohlasa desa, unga bersa bo'laveradi. Nochor bechora bo'lsa beriladi va buni muallafati qulubga ham dohil qilib ketish kerak. Ya'ni zakot berishda islomning sharafini, sha'nini, namozning fazlini, bunga o'xshagan narsalarni musulmonlarning musulmonchilikning ko'p manfaatlarini shu orqali bilsa, inshaalloh namozlarga ham yengilroq bo'lib qoladi. Abdulloh Abdurrahman degan birodarimiz, bu gaplarni Qadr kechasiga nima aloqasi bor domla debdilar. Savol javoblarga o'tdik. Qadr kechasi to'g'risidagi suhbat tugadi. Xuddi sizni ham bu gapingizda Qadr kechasiga aloqasi yo'q dek savol berishyapti. Savollarga umumiy ma'noda javoblar bo'lyapti va bugungi kunda dolzarb mavzular albatta to'xtalib o'tishimiz kerak. Biz qilayotgan ishlarimizda ilmga asoslangan bo'lishimiz kerak. Inshaalloh mavzu erkin bo'lganligi uchun savollar erkin, javob ham shunga ko'ra erkin bo'lyapti. Abduhafiz Abduraimov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Ramazon oyidagi qazolarni hayit kunlarining 3-chi kunidan keyin tutiladimi yoki 2 kunidan tutsa bo'laveradimi debdilar. Ramazon oyining hayiti 1 kun. Ramazon tugaydi. Tugagandan keyin ertasi kuni Shavvolni 1-chi kunida hayit o'qiladi. Ayd Ramazon, Ayd Ramazonni o'qib bo'lganimizdan keyin Shavvolni 2-chi kunidan boshlab
demak tutilaveradi ro'zani. 3 kun hayitdan keyin 3 kun turish bu anaqaga tegishli, qurbon hayitiga tegishli. Umar Hoshimov degan birodarimiz Domla Hizb ut-Tahririy nima degani, nishkangizga yozsam javob bermadingiz debdilar. Shu shaxsiy qutichamga juda ko'p xatlar bo'ldi, ko'plarga javob bera olmayapman, uzr aytaman, lekin qo'ldan kelgancha harakat qilamiz vaqtimiz bo'lganiga qadar. Xo'p, Hizb ut-Tahririy, hizb bu jamoat. Bir guruh ma'nosini bildiradi, Tahririy ozodlik ma'nosi bor. Ozodlik guruhi bor. Bu to'g'risida alohida bir suhbatimiz bor. O'shani eshitsangiz, o'tta kim tashkil qilgan, qachonlarda shakllangan, g'oyalari qanday, siyosiy maslaklari qanday, hammasiga muxtasar to'xtalganmiz. O'shani eshitib ko'ring, Telegram kanalimizda bor. Adham Tursun Xo'jayev degan birodarimiz ota-onalarini, farzandlarini, o'zlarini haqlariga duo so'rayaptilar. Duolarni qilamiz inshaalloh. Shahbaz To'ychiyev degan birodarimiz assalomu alaykum ustoz, savol. Men Moskvada ro'zani 17-chi kuni tutganman. 15-chi kuni hayit bo'ladi. Shu kun ham tutamanmi? Oldindan rahmat debdilar. U hayit qachonligi hozir aniq emas. Hayit kuni tutmaysiz ro'za. Hayitgacha Ramazon ro'zasini tutasiz. Abu Yusuf degan birodarimiz. Ustoz, agar bir kishi qonuniy zakdan ajrashmasdan ikkinchi xotinga uylanay deyilsa, nikoh o'qilmayapti. Shunga shar'iy fikringizni aytsangiz debdilar. Noshar'iy hodisalarga shar'iy fikr biroz noqulay bo'ladi, bir-biriga tushmaydi. Muammo noshar'iy bo'lsa, muammoni yechimini shariatdan qidirish noqulay. Muammoning asli shar'iy bo'lganda edi, yechimiga shar'iy javob fikr bo'lardi. Hozirgi holatda bu noqonuniy deganda qaysi qonuniy asosda? Vad'iy qonunlar bo'yicha shunaqa bo'lsa, u vad'iy qonunlar. Shariatga ko'ra nikohlasa nikoh bo'laveradi. Orada bir imomlarimizga gaplarini biroz shunaqa qilib qo'yishdi, Qozog'istondan borib nikohlab kelsa durust emas ekan degan gapni rosa chaynashdi. Biroz xato ketgandi u gap. O'sha paytda ham gapirdik. Yo'q, nikoh nikoh bo'laveradi. Nikohning shartlari bor, shariatga ko'ra o'sha shartlar topilsa, u nikoh nikoh bo'laveradi. Sharofiddin Turdiyev shaytonbachcha deb ismlarini yozibdilar. Tanishganimdan xursandman. Faqat ismini yozib qo'yadiganlar ham bor oramizda, qiziq. Muhammad Said Ikram degan birodarimiz. Ustoz, haqiqiy olim bilan ilmni da'vo qiluvchi soxtakorlarni ajrata bilish mezonlaridan ta'lim bering, tashakkur debdilar. Bu juda katta mezon, katta suhbat talab qiladi. Asosiy bugungi kundagi belgilari ustozlari tayin bo'lgan, san'atga ega bo'lgan, tartibli shaklda, intizomli tarzda Ahli sunna val jamoaning ulamolaridan ta'lim olgan odamlar, xalq orasida ma'lum bo'lgan ulamolarga haqiqiy olimlar deyiladi. O'zidan olim yasab olgan, atrofidagi odamlarga u yoqdan bu yoqdan ko'chirib, to'rtta beshtasi yig'ilib olib, bittasi yozib, ikkinchisi tahrir qilib berib, reyting uchun maqola qilib, allomai oxir zamon bo'lib olganlardan ehtiyot bo'lish kerak. Ular bitta asalni berib, ichiga ikkita zaharni qo'shib beriboradi, hech kim bilmay turaveradi. Hatto achinarlisi, o'shalar o'zi ham bilmaydi zahar berayotganini. Chunki ular o'zi zaharlanib bo'lgan odamlar. Yana xatarlisi, bular bid'atdan qaytisha olmaydi. Yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a.
shunday toifalarga aylanishadiki, ular eng qattiq gunohni, jinoyatni amalga oshirishib, buni eng go'zal ish qilyapmiz deyishadi. Yomon bu. Avvalo aytganmiz, salaflarimizdan ba'zilari aytganki, ulamolarimizdan, shayxul islomlardan ba'zilari aytganki, kofirning tavbasi yengilroq bo'ladi. Ya'ni yengilroqligi oson keladi. Chunki kufr hech narsani bilmasdan yurib iymonga kelishi oson bo'lishi mumkin, Alloh hidoyat qilsa. Lekin ahli bid'atni tavbasi qiyin. Bo'ldim, tayyor? Bo'ldi ochiqam. Ahli bid'atning tavbasi qiyin bo'ladi. Nimaga? Ahli bid'at ular qilayotgan ishlarini chiroyli deb o'ylashadi. Yaxshi ish qilyapmiz, haq yo'ldamiz deb o'ylashadi. Bu xatarli. Ular ahli ilmlarning gapini oladigan odamlar emas. Nafslariga, o'zlariga muloyim, moyil bo'lgan o'rinlarda ahli ilmlarning gapini olishadi. Ahli ilmlarning gapini olyapmiz-ku deb ro'yxat uchun ham, pitichka uchun ham shu ishlarni qilishadi. Falonchi menga ichkamga yozdi, unga aytganiga kirdimda, shuning uchun qildim deydi. U odamlarga aytish uchun ham. Ahli ilm haq yo'ldagi odamlar unga aytgan gapini qilmaydi ular. Mana shundan bilinadi, mana shundan. Va buning ta'rifi ko'p, inshaalloh bunga bir suhbat uyushtiramiz. Bizni ishimiz tugab qopti, hozir bir joyga borishimiz kerak ekan. Savollar tugagan bo'lsa, yoki oxirgi savolni o'qiymiz. Dostonbek Tuchi birodarimiz tasbih namozi haqida debdilar. Tasbih namozi haqida bir maqola ham qilarmiz yoki bir suhbat qilarmiz, mana. Elaman Boy Balsinov birodarimiz iymonni quvvatlash to'g'risida maslahat so'rabdilar. Ko'proq zikr qilish kerak, ahli solihlar bilan birga bo'lish kerak, o'limni ko'proq eslash kerak, roza tutib ko'proq Ramazondan keyin ham rozalar tutish kerak, qabristonga ko'proq borib turish kerak, yetimlarni holidan xabar olib, ularni boshini silash kerak. Shunga o'xshagan narsalar iymonni quvvatlashga sabab bo'ladi. Eng katta sabablardan biri ilm o'qish kerak. Ilmni sobit yo'lda o'qish kerak. Azamat Babahanov degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Rahmatli amakimning ayollari borlar, birinchi guruh nogironlari, juda yordamga muhtojlar. Ularga zakot, fidya, fitr sadaqalarini olib borsam bo'ladimi? Albatta bo'ladi, juda yaxshi bo'ladi. Shunaqangi muhtoj, nogiron, shunaqa odamlarga shu Ramazon kunlarida yaxshiliklar qiling, zakot, fidya, shunga o'xshagan narsalarni yetkazing. Abu Hanifa birodarimiz, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ustoz, Alloh ilmingizni ziyoda qilsin. Erkaklar uchun qizil rangli kiyim kiyish harommi debdilar. Hadisi shariflarda qizil kiyimdan qaytarish to'g'risida rivoyatlar bor, lekin u majusiylarning sariq kiyim ham boshqa din vakillarining kiyimi bo'lgan, ularning urfi bo'lganligi uchun qaytarilgan, lekin u urfdan chiqib ketsa joiz bo'ladi degan sharhlarda rivoyatlar bor. Qizil kiyim payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning kiyimlarining orasida qizil kiyim borligi rivoyat ham bor. Bu munofiqlarning kattasi vafot topganda uni qabrini ustiga o'zlarining kiyimlarini tashab qo'yganlar. Uni o'g'li Abdullohni ko'ngli o'ksimasin deb siyosat qilganlar, ya'ni o'shada aytganimizdek, o'shanda kiyimni tashagan kiyimlari, tonlari qizil bo'lgan. Bunga o'xshagan narsalar bor. Umumiy ma'noda qizil kiyim kiyish harom emas. Kiyimning halol harom belgilari din bildirishligi, ya'ni shar'iy dinni bildirishligi. Misol uchun deylik, diniy shior bo'lsa bo'lmaydi. Xristianlarni xochi, nasroniylar, yahudiylarni belgisi, dinini bildiradigan narsa, shunga o'xshagan narsalar bo'lsa, bu joiz emas. Lekin umum bashariy urfiy odatlarga ko'ra kiyiniladigan ranglar, holatlar bo'lsa, joiz bo'laveradi. Yahyo Zubayr birodarimiz savolimni ko'rmadingiz, ikki marta yozdim debdilar. Hozir sizning savolingiz tashang sizgina.
Sizdekini. Yusuf, Abu Yusuf birodarimiz savolga biroz tushunarsa bo'ldi debdilar. Ustoz, axir nikohni imom o'qiydi-ku, qonun chiqarayotganlar emas-ku dedilar. Uni aytdim. İmam nikahını okusa nikah bo'laveradi. Aytdim bunu. U noqonuniy o'qish mumkin emas deyishyapti. Shunga nima deysiz degan uchun aytdim. Ular o'qish mumkin emas deyatganlar shar'iy qonun asosida aytishmayapti. Vaz'iy qonunlar asosida aytishyapti. Vaz'iy qonun asosida aytayotgan muammoni shariat yechishlikka majbur emas. Shariat aytadiki, nikohni o'qisa nikoh bo'laveradi. Jumlani to'g'ri tushundingiz deb o'ylayman. Muzaffar Mamadaliyev degan birodarimiz Ahmad ibn Hanbal rahimahullohni, Imom Ahmad ibn Hanbal rahimahullohni tushlarida bir necha marta Allohni ko'rganlari to'g'risida rivoyat bor ekan. Shunga nima deysiz debdilar. Allohni ko'rish to'g'risidagi bunga o'xshagan salaflarda kelgan asarlar hammasi bu belgiga dalolat qiladi. Aynan Allohni ko'rib bo'lmaydi. Oysha onamizdan rivoyat bor va bu ijtihodiy masala, aqidada ijtihodiy masala. Oysha onamizdan qilingan rivoyat bor. Allohni kim payg'ambar ko'rdi desa, yolg'on aytibdi degan hadis. Ibn Umardan rivoyat bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Mirojda Alloh taoloni ko'rdi degan. Bu ijtihodiy masala, hadislarning turuqlari turli xil. Lekin bularni jamlash ma'nosida nimalarga amal qilinadi desa, ma'nolarni jamlash strukturalari, ya'ni uslublari bor, metodologiyasi bor hadis ilmida. Umuman ilmlarda bor, bizni shar'iy ilmlarimizda. Musa alayhi salatu vasallamga oyatda bor. O'zingni ko'rsat, men senga bir qaray deganlarida Alloh taolo toqqa qarang degan. Toqqa qaraganlarda toq parchalanib ketgan, toq ko'tara olmagan qushlardan ketganlar. Ko'ra olmaysiz degan. Bandalik ko'zi ko'ra olmaydi. Lekin Musa alayhissalotu vassalom vahiyni muboshoratan Allohdan eshitganlar. Bu aqida masalasi, buni batafsil mavzusini o'rtaga olib tushuntirishga kirish kerak o'zi. Hozir men qisqa muxtasar gapiryapman. Allohning kalomini bu quloq ham eshita olmaslik kerak edi o'zi. Lekin Alloh taolo banda bandalik xususiyatiga mos bo'lgan shakliga tushirib Musa alayhissalomga gapirdi. Va kallamallohu Musa taklima. Musoga Alloh gapirdi. Muso bilan gaplashdi, Musoga gapirdi. Oyat turibdi. Shu qanday desa, shu Muso eshita oladigan sababiy dunyoning sabablari bilan eshitdi Alloh taolo. Allohni ko'rish masalasidagi gap ham, masalan bir nurni ko'rib Allohni ko'rdim deyish mumkin. U nur Alloh emas. Shunga o'xshagan bir dalolat bo'lishi mumkin. Va bular haliga aytganimizdek ijtihodiy masalalar, aqidada haq bitta bo'ladi, qanaqa ijtihod bo'ladi deganlarga shular dalil mana bor. Hadislarda sahih hadislarda bor. Ularni ko'rdi degan, ularni ko'rmadi degan, u ham sahih, bu ham sahih. Bunda ijtihod o'rtaga chiqadi. Mana shularning yechimi uchun Maturidiylar kerak. Mana shuning yechimi uchun Ash'ariylar o'rtaga chiqqan. Bu narsalarga demak ilmiy asosda yondashish kerak. Alloh taoloni ko'rgan degan guvohligi o'zlaridan boshqa kelgan rivoyatlar bor, sahih rivoyatlar bor. Lekin Alloh taoloni o'zini ko'rish imkoniyatimiz yo'q. Bu ko'zlar ko'ra olmaydi. La tudrikuhul absar. Bu ko'zlar ko'ra olmaydi. Va huwa yudrikul absar. Alloh taolo ko'zlarni ko'radi. Va ba'zilari ko'ra olmaydi degan ma'noni ham bergan ulamolar bunga. Va shulardan kelib chiqib demak, mavzuni to'g'ri ma'noda tushunish kerak. Alloh taologa dalolat qiluvchi, ya'ni masalan, Qur'oni Karim Alloh taoloning kalomiga dalolat qiladimi? Shunga o'xshagan dalolatni ko'rishgan deyiladi. Abu Yusuf birodarimiz yana o'sha savolda davom etyaptilar. Ustoz, axir shar'iy buyruqlarni hukmiga kelganda nega ikkiga bo'linyapti? Demak, qonun shar'iy bo'lmasa ham imom ham hamma ham bo'ysunish kerakmi debdilar? Kerak. Chunki buni ulamolar tizimli qonun bo'lib turgan paytida tizimi yo'q bo'lgan boshboshdoqlik bo'lgan haq da'vosiga ergashlik halokatga olib boradi degan. Ibn Taymiyani Al-Mazalimul Mushtarika degan kitobi bor. Mushtarak zulmlar degan kitobi. O'shatda
mana shu joylarda vaz'iy qonunlarga bo'ysunish, ularga o'sha davrlarda qanday qilib yo'l tutishlikni alohida katta taftish qilib gapirganlar. Bu mavzular to'g'risida ikkiga bo'linish bo'lmayapti. Shar'iy nuqtai nazardan nikoh bo'lishini aytyapman, yana qaytib aytyapman. Bu gapimni kesib olib, u Abdulloh Zufarni ba'zi yugurdaklari xohlagan narsaga o'yin qilsa, o'zlari javob beradi. Men sizga aytyapman, shar'iy nuqtai nazardan nikoh bo'ladi. Qonunda man qilib qo'yishligi qonunning ishi, vaz'iy qonunlarning ishi. Unga shariatni shariat muammosi emas u. Shariat muammosi emas. Endi vaz'iy qonunlarda ikkinchi xotinga nikohlashlik uchun zaks qog'ozi bo'lish kerak degan gapni qonun qo'yayotgan bo'lsa, bu qonunni o'sha ikkinchi xotinni ruxsat o'zi, ikkinchi xotinni olib haqlarini poymol qilish, uchinchi xotinni olib haqlarini poymol qilishlik oqibatida jamiyatlar ishida juda ko'p oilalarda janjallar, buzilishlar bo'lib ketayotgan bo'lsa, shariatning maqsadlaridan kelib chiqib ham vaz'iy qonunlar ishlab chiqish mumkin bo'ladi. Bunda vaz'iy qonun bo'ladi. Vaz'iy qonunga unda shar'iy nuqtai nazardan e'tibor qaratiladi. Savol biroz bir tomonlama bo'lganligi uchun javobni muxtasar qilgan edim. Endi buni kengroq yoritish kerak bo'ladigan bo'lsa, buni juda katta mavzulari bor. Hazrati Umar radhiyallohu anhu vaz'iy qonun sifatida shariatning maqsadlariga ko'ra ishlab chiqqanlar. Ular qonunlardan bittasi 3 taloq kalimasi bir lafz bilan 3 taloqqa tushadi deganlar. Hazrati Umarning gaplari bu. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning gaplari emas. Qur'oni Karimda ham Alloh taolo at-taloqu marratan degan, 2 marra degan. Bir marta, 2 marta. Bir marta taloq qilgandan keyin uni iddasi chiqib, keyin taloq qilgandan keyin bo'lsa, keyin 3 taloqdan keyin bo'lmaydi degan. Agar at-taloqu karratan deganda edi, bir karrada 3 taloqdan desa 3 taloq tushardi deydi zohiriy ulamolarimiz, Ibn Taymiy xususan, Ishoq ibn Rohavaylar, bunga o'xshagan ulamolarimiz shuni dalil qilishadi. Vaholanki 4 mazhab mujtahidlari barchalari Hazrat Umarning gaplarini olishgan. Vaz'iy gap, keyin aytganlar. Nima uchun? Siyosiy, ijtimoiy holatni mahkam ushlab turish uchun, aholini, xalqni o'zaro o'rtalarida oilaviy munosabatlardagi janjallarni oldini olishlik uchun bu narsalarni qo'yganlar va bu jiddiy o'tirib gaplashadigan gap. Abu Yusuf birodarim, gapni agar tushunmasangiz xulosa qilmang. Xulosalaringiz sizga oid, meni gapim emas u. Men aytayotgan gapimni o'ta daqiq bu kitobga suyanib gapiryapman. Uyqusirayotgan joyim yo'q, uyg'oqman. Albatta bu gaplarni vaz'iy qonunlarni shariatga ko'ra, shariat maqsadlariga ko'ra chiqarish kerakligini gapiryapman. Agar shariatning maqsadlariga xizmat qilmasa, u muammolarni shariatdan so'ralmaydi deyapman. Savolingizni o'qing, o'sha savolingizga bu javob. Keyingi gaplaringizdagi xulosalaringizga meni javobgar qila olmaysiz. Alloh subhanahu va taolo Qadr kechasini barchalarimizga muborak qilsin. Bu kechalarda haq yo'lda bardavom bo'lishligimiz haqida ham duolaringizdan umidvormiz. Haq subhanahu va taolo ota-onalarimizning umrlarini uzoq qilsin, ibodatlarini qabul qilsin. Barchalarimizni ikki dunyo saodatiga o'zi erishtirsin. Bu hali Yahyo Zubayr birodarimiz Madinada o'qisa bo'ladimi debdilar? Bo'ladi o'qisa. Xo'p, duo so'ragan ota-onalari, farzandlariga, zurriyatlariga, ahli ayollariga, o'zlariga tavfiq so'rab duo qilganlarni Haq subhanahu va taolo qalblaridagi maqsadlaridan afzalini bersin. O'zining hidoyatida bardavom qilsin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning zumralaridan bayroqlari ostida tirilishimizni Xudo taolo o'zi nasib qilsin. Farzandlarimizni hidoyatli, tavfiqli qilsin. Fitnachilarga qarshi mujodala qiladigan, ahli bid'atlarning ro'parosida ularni yer tishlata oladigan yaxshi farzandlar bo'lib yetishni Xudo taolo o'zi nasib qilsin. Ahli ayollarimizni hayoli, iffatli, iboli, oxiratni o'ylaydigan, eri uchun yasanadigan, hurlardan
qizg'anadigan ahli ayollar bo'lishni Xudo taolo o'zining nasib qilsin. Bizlarning hayotimizga halol bilan haromni farqiga bormaydigan fohisha tabiatlarni yo'liqtirmasin. Alloh subhanahu va taolo jamiyatimizni o'zi barakotli qilsin. Tinchligini bardavom qilsin. Ummat Muhammadni, xalqimizni o'zini roziligini topadigan xalqlardan, sunnati saniyani tiriltiradigan ummatdan bo'lishimizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Qadr kechalarida bizlarni ham duoyilarga sherik qilishingizda unutmanglar. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.